hamma muammo ochiqchasiga hal qilishimiz kerak. Chunki bu press klubning maqsadi bu xalqni muammosini, elektoratni muammosini hal qilishga qaratilgan. Prezidentga aytishga haqqim bormi? Sizga isbotlab beryapmiz. Bo'ldi, bular jazolash kerak. Valyuta tushumi bo'lsa 10170 ga chiqib ketdi mana. Tadbirkorlarimiz bankrot bo'lib ketyapti. Yangi vazirlik tashkil topdi, lekin ichi o'zgargani yo'q. Bu ham haqiqat. Respublika shaharga jo'natadi, shahar tumanga, tuman rovodiga, rovoda batalyonga, batalyon uchastkoviga olib boradi, dehqon chetlardan laganlarda sotib, qaylarda sotib ketadi. Dehqon bozor nomigagina dehqon bozor. Bu qaysi bir adolatga to'g'ri? Shuncha yetishtirgan pomidor, bodringni kim sotib oladi? Kim sotadi? Bormizda mexanizm. Kechirasiz, yo'q. Joy qurilishini sartaroshxona ochsa ham yer kerak, yer cho'ziladi yillar. İş boshlash uchun kredit kerak, kredit cho'ziladi. Bu pulni mog'allatim nima kerak bor? Bankda kredit bo'lib turib, filialga borsang, kredit bermaydi. Raqobat bo'lish kerak. Islom bankini kiritish kerak. Ularda foiz berish gunoh deyilgan. Kambag'al 300 mingta aholimizdan yer solig'ini so'rashga yoki soliq to'lashim uchun menga palonsin berishing kerak degan pulni so'rashga demak haqqi yo'q. Bu soliqchi yetdi, 12% daromad soliq to'laydi. 12% daromad soliq to'lasa, bu bechara kambag'allik qanday boy qilamiz? Yerga ehtiyoj yo'qlar nima qiladi? Statistika yoki birani vaqtinchalik tartibni o'qib berish masalasi kerak emas. O'zim ham boshida turib kundalangi ma'lum solib takror kundi buzganman. Bo'lgan hayotda bo'lgan narsa. Shu uchun sizni bu press klubingiz hamma sirlarni ochib tashladi, oshkora, anu farsh yo'q. Mana vashdagi vazirda hammasi to'g'ri gapni gapiryapti. Bitta narsani hammaga chaqiraman. Birlashaylik. Prezidentimiz aytganda ani qoppayib yotgan pullar yotmasin, ishlataylik shu narsani. Assalomu alaykum, hurmatli UzDev press klubi ishtirokchilari, sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Endi pandemiya sharoitida, pandemiya hammamizga ma'lumki, odamlarni daromadiga, aholimizni daromadiga, butun dunyoni aholisini daromadlariga o'zini salbiy ta'sirini ko'rsatdi va daromadlarni qisqarishiga olib keldi. Endi muhtaram prezidentimiz doim shu kambag'allikni qisqartirish va iqtisodiyotimizni pandemiya sharoitida tiklash bo'yicha doim ta'kidlaydigan masalasi biz ham yashashimiz kerak, ham ishlashimiz kerak degan g'oyani ilgari suryaptilarki, bu pandemiyani bizga ta'sirini yumshatish nuqtai nazaridan. Endi bugungi press klubimizni mazmuni, maqsadi va u oldiga qo'ygan vazifasi shundan iboratki, mana shu pandemiya sharoitida aholimizni daromadlarini ko'paytirish, kambag'allikni qisqartirishga bag'ishlangan. Hammamizga ma'lum, hammamiz ijtimoiy tarmoqda ham ko'rdik, ommaviy axborot vositalarida ham ko'rdik, muhtaram prezidentimiz raisligida joriy yilning 3-iyun kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishi bu kambag'allikni qisqartirishga bag'ishlandi. Bu yig'ilishda aytildiki, 120 ming gektar g'alladan bo'shaydigan maydon 300 mingdan oshiq aholiga bo'lib beriladi va 300 mingdan oshiq aholi bu yerlardan foydalanish hisobiga o'zini daromadlarini yana ko'paytiradi degan masalani ilgari surdilar va buni tegishli vazirlik idoralariga topshirig'i berdi. Endi bundan ko'zlangan asosiy maqsad bizni eng bebaho resursimiz bo'lgan, eng bebaho ne'matimiz bo'lgan mulkimiz bo'lgan bu yer maydonlarimizdan samarali foydalanishni ta'minlash va bu aholimizni farovonligi, turmush sharoiti uchun xizmat qilishini yaratishdan, o'sha sharoit yaratishdan iborat bo'ldi. Endi bu masala ko'rinishidan oddiy bo'lishi mumkin. Ya'ni biz g'alladan bo'shaydigan maydonlarni doimiy ravishda takroriy ekin ekish orqali, bu anchadan buyon bizda foydalanib kelayotgan, anchadan beri biz bu yo'nalish bo'yicha ishlab kelyapmiz deb aytishimiz mumkin. Bu shunchalik darajada bu katta respublika miqyosida muhokama qilishga arziydigan masalami degan savollar tug'ilishi mumkin. Albatta, bu arziydigan masala. Chunki takroriy ekinni 300 takroriy ekindan bo'shaydigan 120 ming gektar maydonni, mana bizani hisob-kitoblarimizga ko'ra, o'z umuman ma'lumotlarga ko'ra 159 ta tumanda respublika bo'yicha 159 ta tumanda 1 milliondan oshiq gektar maydonda, suvli maydonda g'alla ekilyapti. Demak, bu ekilgan g'alla maydonlari hozir iyun oyi va iyul oyini boshlarida to'liq o'rim yig'im ishlari yakunlanadi.
Bu yerdan yana da biz samarali foydalanishimiz kerak. Endi samarali foydalanish uchun kambag'allarga yoki o'zi umuman aholiga takroriy ekin ekish uchun berishda ko'p masalalar bor. Men shu masalalarni ayrimlariga men to'xtalib o'tmoqchiman. Masalan, takroriy ekinni ekish uchun 300 mingdan oshiq oilani jalb qilish qanday tartibda amalga oshadi? Ularga yer ajratib berish masalasi qanday? Shartnomaviy munosabatlar, urug'lik, ko'chatlar, mineral o'g'it, kimyoviy vositalar yetkazib berilish, chorvachilik uchun oziqa ekinlarini yetishtirish, agrotexnik tadbirlarni amalga oshirish uchun moliyaviy resurslarni ajratish, suv resurslaridan foydalanish, soliq to'lash, soliqqa tortish tartib taomillari va shu kabi ko'plab yechimini topish kerak bo'lgan. Ya'ni bizani g'alladan bo'shaydigan maydonlarni olib turib foydalanib shu yerda qishloq xo'jalik mahsuloti yetishtiradigan aholimiz uchun albatta bu masalaga oydinlik kiritish bu masala juda ham muhim. Shu uchun endi bugungi press-klubimizni boshladik. Men press-klub boshlashdan oldim, o'zim men kirish qismidan oldim, biz o'tgan safar va'da berganmiz, press klubimizdagi har bir tadbirkor tomonidan, har bir aholi tomonidan ko'tariladigan muammo, taklif va murojaat reyestri yuritiladi va bu vazirlik idoralari bilan ijro organlari bilan birgalikda ishlab boriladi deb biz va'da bergan edik. Shu va'daga sodiq qolgan holda men hozir minbarga taklif qilaman, UZIDE press klubini murojaatlar va takliflar bilan ishlash bo'yicha maslahatchisi G'ayrat aka Turg'unovga so'z navbatini beraman. Bular tomonidan o'sha o'tgan safardagi press klubimizda shakllantirilgan murojaatlar reyestri bo'yicha axborot beradi. Marhamat. Bugungi press klubimiz ishtirokchilari UZIDE press klubining birinchi sonida jami 31 ta ishtirokchining yozma va og'zaki murojaatlari qabul qilindi. Ushbu murojaatlar asosida murojaatlar reyestri shakllantirildi. Mazkur o'sha shakllantirilgan murojaatlar reyestri ijro uchun 11 ta vazirlik idoralariga hamda 12 ta hududiy hokimiyat, mahalliy hokimiyat organlariga yuborildi. Jumladan vazirlik va idoralar kesimida O'zbekiston Respublikasi Markaziy bankga 19 ta murojaat, Qurilish vazirligiga 4 ta, Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligiga 4 ta, Savdo-sanoat palatasiga 4 ta, Davlat geodez kadastr qo'mitasiga 3 ta, Davlat soliq qo'mitasiga 3 ta, monopoliyadan qarshi kurashish qo'mitasiga 3 ta, Yoshlar ittifoqiga 1 ta, O'zstandart agentligiga 1 ta, Investitsiyalar va tashqi savdo vazirligiga 1 ta, O'rmon xo'jalik davlat qo'mitasiga 1 ta murojaat. Shuningdek, hududlar kesimida Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashiga 8 ta, Toshkent viloyat hokimligiga 4 ta, Andijon, Buxoro, Qashqadaryo, Navoiy, Namangan, Samarqand, Sirdaryo, Farg'ona, Xorazm viloyatlariga 2 tadan, Surxondaryo viloyatiga 1 ta murojaatlar yetkazildi. Rahmat G'ayrat aka, ma'lumot uchun aytib o'tmoqchiman, har bitta bizni reyestrimizga kiritilgan muammo bizni mahalliy kengash deputatlarimiz bilan birgalikda, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari bilan birgalikda bu batafsil chuqur o'rganiladi. Bu muammoni, masalani yechimini topish bo'yicha, hal qilish bo'yicha tegishli choralar ko'rib boriladi. Endi bugungi press klubimizni samarali o'tishini ta'minlash maqsadida biz ko'plab respublika vazirlik idoralaridan vakillarni taklif qilganmiz. Ushbu vakillar bo'yicha bugungi press klubimizda ishtirok etayotgan kontingent bo'yicha axborot berish uchun so'z navbatini UZIDE press klubini tashkiliy nazorat masalalari bo'yicha maslahatchisi Jamshid Jalolovga beramiz. Marhamat, bugungi press klubda kimlar ishtirok etayotganligini tanishtirsangiz. Assalomu alaykum press klub ishtirokchilari. Bugungi press klubda jami 19 ta vazirlik va idoralarning 26 nafar vakillari, shundan 14 ta vazirlik va idoralarning 17 nafar vakillar markaziy studiyadan va qolgan 5tasi 5ta vazirlik 9 nafar vakillari onlayn ishtirok etyapti. Shundan bugungi press klubni 12ta vazirlik va idoralarning 15 nafar vakillari markaziy studiyadan ishtirok etayotgan bo'lsa, 5tasi, ya'ni 9 nafari onlayn bog'landi. Biroq biz vazirlik va idoralarga ishtirokchilarni ta'minlash yuzasidan rasmiy xabar yuborganmiz. Shunga qaramasdan Adliya vazirligi tomonidan mavzuga oid huquqshunos yo'qligini bildirib,
vazir vakil yuborilmadi. Bundan tashqari viloyatlardan jami 60 dan ziyod partiyamiz faollari va elektorat vakillari ishtirok etishadi. Endi ruxsatingizlar bilan bugungi press-klub spikerlari bilan tanishtiraman. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Abduvaliyev Nodirjon Rahmatjonovich. Qishloq xo'jaligi vazirligidan Artikov Zafar Boltaboyevich. O'zbekiston Respublikasi Mahalla va Oilani qo'llab-quvvatlash vazirligidan Musayev Navruz Abduhalilovich. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlantirish vazirligidan Daliyev Atxam Sharofiddinovich. Bundan tashqari, markaziy studiyadan bir qator vazirlik va idoralar vakillari bor. Jumladan O'zbekiston Respublikasi Mehnat va Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi, Suv xo'jaligi vazirligi, Energetika vazirligi, Ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi, Kimyo sanoat aksiyadorlik jamiyati va O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi. Bundan tashqari yer resurslari, geodeziya, kartografiya va davlat kadastri bo'yicha davlat qo'mitasi, shuningdek veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish davlat qo'mitasi. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana bizani studiyamizda iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligidan ham vakil ishtirok etyaptilar. Bu tanishtirishimizdan maqsad, kontingent to'g'risida axborot berishimizdan maqsad, agar bizning ishtirokchilarimiz tomonidan savollar bo'ladigan bo'lsa, oydinlik kiritilish kerak bo'ladigan masala bo'lsa, murojaatlarni yo'llashi mumkin. Endi bugungi ish tartibimiz to'g'risida, reglamentimiz to'g'risida ham qisqacha tushuntiraman. Birinchi, hozir bizga o'tgan safardagi press-klublarimizda tadbirkorlarimiz tomonidan ko'plab takliflar bildirilgan, ko'plab takliflarni biz o'tgan safardagi ko'rsatuvimizda ommani e'tiboriga havola qilishga imkonimiz yetmadi. Shu uchun bugun markaziy studiyaga taklif qilganmiz. Birinchi ularni eshitamiz. Murojaatlarni qisqa, mazmunli va o'sha nima maqsad bo'lsa shuni bayon qilish kerak bo'ladi. Keyin biz markaziy studiyadagi spikerlarimizga va taklif qilgan mehmonlarimizga so'z navbatini beramiz savollar bo'yicha. Keyin har bitta viloyat, o'tgan safardagi bizning press-klubimizda har bitta viloyatga biz so'z berib, hammani biz nimasini, savollarini tinglashimiz imkoni bo'lmadi. Shu uchun ketma-ketlikda har bitta viloyatga so'z navbatini beramiz. Shunda o'sha viloyatlardan iltimos qilamiz, qatnashuvchilardan iltimos qilamizki, shu so'z berilgan vaqtda tayyor turib o'zini o'sha savollari bo'ladi, murojaatlari bo'ladimi, bemalol yo'llashlari mumkin. Birinchi o'sha murojaatni o'sha o'tgan safardagi press-klubimizda tadbirkorlar muammolari bilan bog'liq bo'lgan masalalar bo'yicha murojaatni va Buxoro viloyatidan tashrif buyurgan Shavkat akaga beraman. Marhamat Shavkat aka. Assalomu alaykum hurmatli press-klub ishtirokchilari. Men Buxoro tumani faoliyat ko'rsatgan korxona rahbari Qudrat Shavkat Fayzullayevich bo'laman. 2016-yilda men Buxoro viloyat mintaqaviy qishloq qurilish bank filialidan 240 ming dollar AQSh dollari miqdorida kredit olib, Xitoy davlatidan ushbu kreditga mavsumiy muzlatgich omborxonasini qurish maqsadida olib kelganman, shuni qurganman. Bu bir yil, mening hozirgi muammom bir yil o'tmasdan ushbu kredit 4-5 barobarga ko'tarilgan. Bu ko'tarilganining sababi shu 17-yilda prezident farmoni 5177 farmoni loyihasini chuqur o'rganilmaganligi deb hisoblayman, chunki bu farmonda haqiqatan ham ko'rsatilgan tadbirkorga imtiyozlar berishni, tadbirkorga yordamlar berishni yoki uning salbiy oqibatlari kelib chiqishi mumkin bo'lgan holatlar bo'yicha hech qanaqa yordam choralari ko'rilmagan. Ya'ni yordam choralari ko'rmagan. Bu hozirgi kunda mana ahvolim. Men murojaat qilmagan tizim qolmagan. Respublika bo'yicha bu Adliya vazirligi bosh vazirligiga murojaat qilganman. Markaziy bankka, Savdo sanoat palatasiga, lekin hech qanaqa yordam tizimi menga nisbatan hech qanaqa yordam berilgan emas. Bu mani hozir kasotga uchratganimning asosiy sababi, men o'ylayman, shu ishlab chiqarilgan 5177 farmoni
Uni salbiy oqibatlarni o'ylab chiqilmaganligi, uni tadbirkorga nisbatan yordam tizimini o'ylab chiqilmaganligini deb aytaman. Chunki haqiqatan ham hozirgi o'sha vaqtda men olgan kreditim 2692 so'mdan 646 million so'mni tashkil etgan bo'lsa, hozirgi kunda bu kredit 3,5 milliardga aylangan va shu summani to'lashimni talab qilyapti. Va o'sha vaqtda qo'yilgan zalogga, ya'ni ta'minotga qo'yilgan mana jihozlarim, bino inshootlarim, oilamga yo'q, akalarimga tegishli bo'lgan bino inshootlar so'mda hisoblangan va juda past narxda hisoblangan bo'lsa-da, hozirgi kunda shular hammasi tahdid. Bu hammasi menga hozirgi kunda zararga minib o'tiribdi. Ham kredit tomonidan, ham mana shu ta'minot tomonidan. Hech qanaqa yordam berayotgani yo'q. Bu o'shgan kreditni men murojaatimdan biror bir organ yo biror bir tizim menga haqiqatan ham yordam berish darajasida yoki imkonni qanaqadir imkoniyat tug'diradigan darajada menga yordam qo'lini cho'zayotgan emas. Hozirgi kunda ana endi 1 dollar kursi 10200 so'mdan talab qilayotgan bo'lsa, bu summa 3,5 milliardga to'g'ri kelgan. Avvalanki men olgan kredit o'sha vaqtda biznes reja tuzilgan shartnoma va qo'yilgan bino inshootlarim ham, shu zaloglar ham, qo'yilgan zaloglar ham o'sha vaqtda hisoblangan, u dollarda hisoblanmagan. Dollar kursida ham so'mda hisoblangan, hozirgi kunda so'mda qaytarishni, ya'ni buni konfiskatsiya qilishni ko'rib qo'yilgan hozir. Hozirgi kunda sud idoralari tomonidan ham, savdo sanoat palatasi tomonidan ham hech qanaqa yordam yo'q. Bu ana shu talab bank tomonidan talab qo'yilgan, lekin ushbu holatga men o'ylayman prezidentimizning 57-77 farmonning salbiy oqibatlarini o'ylanmaganligi, puxta o'ylab chiqilmaganligi oqibatida ana shu holatlar yuz beryapti. Chunki buning iloji yo'q. Baxtiyorjon, bu 5 barobarga oshib ketishini bilganimda edi men olgan kredit. Men bunga hech vaqt jur'at qilmasdim. Va boshqa tadbirkorlar ham bunga jur'at qilmagan bo'lardi. Hozir menga o'xshagan tadbirkor birta emas. Nechta yuztalab tadbirkorlar ana shu ahvolga tushib kelyapti. Lekin hech kim buni o'ylab, bir fikr qilib, bir yordam tariqasida qanaqadir hech qanaqa chora ishlab chiqayotgani yo'q. Na sud tomonidan, na prokuratura tomonidan, na bu tizimlar tomonidan. Konstitutsion sudga kelganda haqiqatan mana konstitutsiyaviy hozir korxonamni huquqi buzilganligi tufayli men konstitutsiyaviy sudga murojaat qilganimda bu bizga taalluqli emas deydi. Xo'p, vazirlikka taalluqli bo'lmasa, markaziy bankka taalluqli bo'lmasa, savdo sanoat palatasiga taalluqli bo'lmasa, konstitutsion sudga taalluqli bo'lmasa, tadbirkor kimga murojaat qilsin? Tadbirkor kimga aytsin? Nahotki faqat bir prezident tadbirkorni qo'llash uchun faqat bu kishi faol bo'lishlari kerak, boshqa tizimlar nima qilyapti? Deputatlarga aytaman, hurmatli deputatlar, sizlarni bizda okrugdan saylangan deputatlarga murojaat qilganman. Bir marta emas, bir necha marta murojaat qilganman. Lekin hech qanaqa natija yo'q. Hech qanaqa yordam berish bo'yicha qanaqadir bir nima o'tkazilayotgani ham yo'q. Mana hozirgi kunda sudga kelib taqalgan ishimiz, bizning ishimiz. Sud ham bank va savdo sanoat palatasi bilan birgalikda tadbirkorni yonini olish emas, faqat kasodga uchratish qaror chiqarilgan. Pandemiya davrida 22 may kuni sud bo'lib o'tdi. Unda 46 million hozirgi kunda davlat boji qaratildi. Lekin men Komilov bilan shaxsan sayyor qabulda uchrashganimda, u kishi Buxoro viloyat iqtisod sudining raisiga shaxsan tushuntirish berdilar. Bu holat haqiqatan ham jiddiy holat, jiddiy o'zgarish yuz bergan. Buni ko'rib chiqish kerak. Fuqarolik kodeksining 383 moddasida yaqqol ko'rsatilgan bu jiddiy o'zgarish yuz bergan holat. Lekin bular 14 yil oldin qabul qilingan plenum qarorini qo'llab, menga nisbatan bular qaror chiqarishdi. Ya'ni men sababchi, tadbirkor sababchi. Qarang, hozirgi kunda 1 dollar kursi O'zbekistonimizda 20 mingga aylanganda tadbirkor aybdor bo'ladi. Ya'ni tadbirkor to'lab beradimi? Qaysi biznes reja asosida to'lab berish kerak tadbirkor? Yoki qaysi shartnoma asosida to'lab berish kerak? Men hayron qolaman. Bularda hech qanaqa yordam berish tizimi qobig'i yo'q. Aynan shu farmonning loyihalari puxta o'ylab chiqilmagan. Ekspertizadan ham o'ylayman, shu farmon to'liq o'tmaganligi tufayli tadbirkorga hech qanaqa yordam berilmayapti. Baxtiyorjon, men murojaat qilmagan, instansiya ham qo'ymagan. Lekin hammasidan bir xil javob olinadi. Siz takror va takror murojaat qilganingiz uchun
sizni murojaatingiz avtomatik tarzda ko'rib chiqilmaydi. Xo'p, bu nima degani? Prezident sizlarga qarshimi yoki tadbirkorga qarshimi? Prezident o'tkazayotgan sayyor qabul selektor o'tkazayotganlarda aytdilar, tadbirkorchi kambag'alchilikni kamaytirish, tadbirkorchilikni rivojlantirish bo'yicha selektor o'tkazganda. Shu selektorga tadbirkorni qatnashmasligiga kim aybdor? Prezident o'zlari selektor o'tkazayotdilar. Men jiddiy muammoga uchragan tadbirkor. Prezidentga aytishga haqqim bormi? Lekin ishtirok etishga qo'ymaganlar. Baxtiyorjon. Rahmat Shavkat aka, murojaatingizni eshitdik. O'tgan safar ham bildirgansiz press klubimizda. Oxirgacha eshitolmaganligimiz uchun bugun sizni taklif qildik. Murojaatingizni biz Markaziy bankka yubordik. Yana bugungi murojaatingiz ham yozib borilyapti. Tegishli tartibda tegishli idoralarga beramiz va bu masalani ijobiy yechimini topishda ulardan munosabatlarini va shu yechimini topish bo'yicha amaliy harakatlarni kutib qolamiz. Shavkat aka, rahmat. Iltimos qilardim, Maqtiyorjon, sizlardan shu farmonning loyihasini tadbirkorga nisbatan himoya tizimini o'ylab chiqishsin. Himoyachi o'ylanmagan. Bu qasddan tadbirkorni kasodga uchratish farmoni desam agar xato bo'lmaydi. Men uni bilganimda bu kreditga mutlaq men olmasdim. Yaxshi, tushunardim. Rahmat. Sizlardan iltimos, keyingi so'z beriladiganlar faqat qisqa o'sha 3 minutlik reglamentga amal qilishingizni iltimos qilaman. Sababi bugungi mavzumiz hozir endi dolzarb mavzumiz turibdi. Endi yana qo'shimcha sifatida aytib o'tmoqchiman. Bugun bizda onlayn ishtirok etayotgan vazirlik idoralari vakillari ham bor. Markaziy bank va tijorat banklarining vakillari ishtirok etyapti. Bundan tashqari Toshkent davlat agrar universitetining olimlari ishtirok etyapti. Investitsiya va tashqi savdo vazirligi, Davlat soliq qo'mitasi vakillari bugun bizni press klubimizda, UzLide press klubida onlayn ravishda ishtirok etyapti. Keyingi so'z navbatini men Toshkent shahridan tadbirkorimiz Murod akaga beraman. Murod aka, shutamiz. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Hozirgi muammoni eshitdim. Ochig'i bizani muammomiz, menimcha yanada hammanglarni jumishga keltirsa kerak. Men Murod Rizayev, O'zbekiston Milliy Teleradio kompaniyasi futbol shaxlovchisi, shu bilan birgalikda 30-40 yildan beri kitob nashr qilish, kitob savdosi bilan oilaviy shug'ullanamiz. Xullas, vaqtimiz kam ekan, 2013 yil bizga bizani ikkita kitob do'konimiz buzildi. O'rniga o'rin beramiz bir astanovka buyoqdan deb Farhatskiyning yonida buzildi. Beramiz deb hokimlar aldov yo'li bilan bizni olishdi-da berishmadi. Biz joyimiz qolib ketdik, 20 kun ko'chada qolib ketganmiz. Navbatchilik qilib turganmiz. Janjal qurganimizdan keyin oxiri o'zligisi kelib, o'shani shunday yonidagi domi tegidagi ikki xonali bir 10 yil, 15 yildan beri foydalanmay turgan joyga olib kirib qo'yishdi. O'tdi ham 2-3 oy turdi narsalarimiz, o'tdi 10 mingdan kitob, ko'proq kitoblarimiz bor edi, jihozlarimiz bor edi. Biz yana hokimiyatga chiqdik. Hokimiyat bizga o'zini xati bilan o'sha yerdan foydalanishga ruxsat berdi. 2013 yildan 2018 yilgacha bizni kutubxona qilib o'sha yerda 30tacha bizda kitob do'konimizda ishchilarimiz bor. Foydalandik. Biz O'zbekistonda qo'rqmasdan aytaman, birinchi o'rinda turamiz. Kitoblarning sifati bo'lmasa ham, hamma kitoblarni top berish bo'yicha shu bois hamma ko'p joydan, shahardan bizga murojaat qilishadi. Shu bois ham bizlarni qo'llab-quvvatlashdik. Lekin 2018 yilgacha biz foydalangan bo'lsa, 2 yildan keyin hech kim bu joy meniki deb kelmagan. 10 yil 15 yil biz bilganmiz. O'sha yerda eshiklari, oynalari sinayotganda to'g'lab ham qo'yganmiz bizani orqamizda bo'lganligi uchun. Shuning uchun biz murojaat qilishni boshladik. Hozir bular aytgandek hamma vazirliklar, hokimliklar vazir Gazkomimusta bilan hamma yoqqa murojaat qildik. Bizani buzilgan joyimiz o'rniga shu joyga beringlar. Bo'ladi, kichkina bo'lsa ham shu ikki xona joy bo'ladi bizga. Shuni beringlar. Biz bu hududni kitob do'kon saqlab qolmoqchimiz. Bizani yordamimiz juda ham ko'p. Vatanga, shu ma'naviyatga juda ko'pligini tushuntirishga harakat qildik. Xuddi bular aytgandek yozmagan joyimiz qolmadi. Lekin xato qilgan ekanmiz, ko'p yozib xato qilgan ekanmiz, chunki har xil pullarni eshitgandan keyin bilmayman endi kim o'sha yerda har xil firibgarlar paydo bo'lishi boshladi. Soxta hujjatlar bilan kelishdi, bizga joy berishmadi deb hech qaysini kiritmadik. 2018 yilgacha turdik. Lekin oxiri janjal qurganimizdan keyin birinchi bizga elektrisiyet ajratishdi 7-7. Vashi kulgili. O'zlari bizani bolalar borishmadi. Keyin 2018 yil yer to'la berishyapti. Bizga va'da qilingan o'sha bir knijniyning tagida yer to'la berishyapti. Bizani bolalar u yoqqa joylashdi, lekin o'tdi tepada o'sha odam mahallasi o'tadigan kanalizatsiya.
pastda suvli tosha degan joy bo'lgani uchun hech qanaqa iloji yo'q. Biz saqlab qolishga harakat qilamiz. Bu joy tushundikki beshqo'zligini. Aros hamma yoqqa surishtirdik. Aynan bizni surishtirdik. Prokuraturaga 7 marta murojaat qilganmiz. 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chilarda hammasida bilib turib, o'zimiz haligilardan, haligi soxta firibgar kirmoqchi bo'lganlardan 2018-yil kirib olishdi soxta hujjatlar bilan. Biz ul hujjatlarni kuchimiz bilan tortib olamiz edi, borib prokuraturaga aytamiz, mana mana bitta kadastr noto'g'ri qilingan. Vazirlar mahkamasi qo'limda turibdi qalbaki kadastr. Vazirlar mahkamasini 2008-yil 10-chi martdagi 39-chi sonli qarorida yilyapti. Bu yerda 9 ta joy ko'rsatilyapti. 9 ta joy ichida bu joy yo'q. Yasama bu yerda jinoyat. Ijara markaz buliga ijara qilib beryapti. 4 ta jinoyat bor u yerda. Qaraylar shunda desak, murojaat qilsak ular bizga nima javob beryapti? Biz sizning xatingizni o'rganib chiqdik. Kadastr qilingan ekan falonchiga degan bo'ldi. Hayratda qotib qoldi. Men sizga kadastr olib kelib berdim-ku qalbakiligini isbotlab hammasini. Bu yerda faqat bu yerda emas, 4 ta jinoyatni yig'ib o'zimiz tortib olib sizga isbotlab beryapmiz. Bo'ldi, bularni jazolash kerak. Bu besxo'zlikni isbotlash kerak. Yoki bu xuddi shunaqa chiqamiz, ular cho'zurdi. 1 yildan ko'p cho'zishdi. 2019-yil may oyida berganmiz, respublika shaharga jo'natadi, shahar tumanga, tuman rovodiga, rovodi batalyonga, batalyon uchastkoviga. Mana shunaqa qilib davom etdi. Oxiri, chunki bizani vakolatimiz yo'q ekan. Biz o'tdi endi maqsadimiz saqlab qolish bo'lganligi uchun sudga berish boshqa vakolatimiz yo'q ekan. Bu vakolat faqatgina hokimiyatda yoki shu prokuraturani o'zida ekan. O'shancha ketma-ket janjal qurganimizdan keyin oxiri 2019-yil noyabr oyida haqiqatan ham prokuratura nihoyat 7-chi murojaatimizdan keyin isbotlab beryapti bu asossizligini. Iloji qolmadimi? Hokimiyatga taqdimnoma kiritibdi. Bu bekor qilinglar mana soxta hujjatlarni. Mayli, jazolamanglar jinoyatchini, lekin bekor qilinglar. Besxo'z deb topinglar bu joyni. Biz aytamiz, xohlasanglar besxo'z deb topinglar yoki auksionga chiqarib beringlar. Chunki biz qilgan murojaatlarimizda hokimni qabulida bo'lganimizda aytganmiz, ular aytganlarki, bizga o'sha Farhod Abdullayev aytdiki, bizda qiynalganlar bor, o'shalarga bo'ldi, biz mana beramiz deb 30 ta odam kelishib o'zimizga tegishli 2 xonalikni mana sizlarga, o'sha yetim yesirlarga berasizlar, kitob do'koni saqlab qolamiz, sizlar ham yutasizlar. Mana men bizani 2 xonali uy bilan i bizni ham yutamiz. Shu yerda mayli, xudoni o'zi yetkazadi bizga degan ma'noda kelishyapmiz ularga, lekin baribir bu narsaga ular e'tibor qaratishmadi. Aldo bilan yurdi. Endi noyabr oyida prokuratura taqdimnoma kiritibdi tumanga. Bu bekor qilinglar mana soxta hujjatlarni va sudga da'vo arizasi kiritinglar, bekor qilish egasiz deb topish maqsadida. Lekin yo'q, hech kim yo'q. Mana hozir dekabr oyida ular javob beryapti. Hamma menda hujjatlarim turibdi. Bu hozir men ham yarmini olib kelganman, mana shuncha hujjatlar. Chora ko'ryapmiz, tamom. Shu bilan ish ketyapti. Hozirgacha men kechiginda ko'rib zo'rg'i topib, janjallar bilan top haligilarni yana tortib olganimizdan keyin men ularga murojaat qildim. Bizani maqsadimiz ezgu, hammalarga kitoblar kerak, men o'ylayman. Chunki hammalarning xonadoningizda, xonadoningizda ham, mana shu o'tirgan stolingizda ham, baribir yo'q kodeks turadi, yoki qanaqadir kitob turadi. Yana bir bor aytaman, bizi kitob bo'yicha balki joyimiz kichkina bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin O'zbekistonda 1-o'rinda turamiz, xohlagancha isbotlab berishimiz mumkin. Endi maqsadimiz qisqa lo'nda qilib tushuntiradigan bo'lsam, shu joyi yoki egasiz topib auksionga chiqarib bersin. Yangi qonun qoidalar bo'yicha mana o'zingizlar ham o'rganib chiqasizlar, hozir uzli deb ham murojaat qilganmiz. Menimcha bu joyni auksionga chiqarish kerak. Ani zo'r bo'lsa auksionda yutasan. Biz ham ishtirok etdikmi? Mayli, ishtirok etuvchi firibgari ham boshqasi ham yasama qilganlar ham jinoyatga tortilmasdan. Yoki bo'lmasam shunaqa qonun qoida bor ekan, birinchi o'sha foydalanib turganlarga taqdim qilib baholab bersin, nech pul bo'lsa. Yana bir marta aytaman, 63 ta xonadon qo'l qo'ygan. O'sha yerdagi hammasi kitob do'kon saqlab qolinglar, boshqa joyga ketmasin. Bu yerda 10 ta mahalla, yana nechtadir litsey, kollejlarga bizni joy yaxshi bo'lgani uchun saqlab qolganmiz. Bularni bitta yomon gapi menga yoqmaydi. Sizlarga o'sha podvoldan kompensatsiya berganmiz falon kuni. Ol kompensatsiyani deb baqirishga ham tushdik ba'zida. Xo'p, kompensatsiya berdim, u rachot bo'ldi, lekin men besxo'z joyi kirib berdim, nimaga haqqimiz yo'qmi? Shu joyda qolishni o'tdi, mayli, o'sha hunarmandlarmi kimlar ishlayapti o'sha suv toshgan joyda, lekin sizlar vakolat, qanaqa vakolatimiz bo'lmaydi? Auksionga chiqsa 35 million aholini haqqi bormi yo'qmi shu auksionda ishtirok etishga? Xullas, shu tortishuvlarimizdan keyin biz ularga murojaat qilganmiz, yana bir bor tushuntiraman, yo'q, shu auksionga chiqarib berishsin. Tushunarli. Murod aka, katta rahmat tushuntirib berganingiz uchun. Tegishli murojaatni yana sizdan batafsil olib biz reyestrga kiritamiz, tegishli idoralarga yana jo'natamiz. Bundan tashqari, siz hozirgi video murojaatingizni, video shikoyatingizni
biz ijtimoiy tarmoqlarga chiqaramiz, ommaviy axborot vositalariga beramiz. Tegishli mutasaddi idoralarni bu bo'yicha munosabatlarini kutib qolamiz. Rahmat. Keyingi tadbirkorimiz hozir agar e'tibor bergan bo'lsangiz, men sizlardan hamma bugungi ishtirokchilardan uzr so'rayman. Bugungi mavzuga bog'liq bo'lmagan yo'nalish, lekin bizani bu ham muammo, bu ham hal qilish kerak bo'lgan muammo. Bu ham o'sha bitta korxonani ishlashi bu kambag'allikni qisqartirish uchun juda katta xizmat qiladi. Sababi ish o'rni yaraladi. O'shaning uchun bu bevosita uzviy bog'liq deb hisoblaganlik nuqtai nazaridan taklif qilganmiz. Endi hozirgi yuqoridagi ikkita murojaat bu shikoyat mazmunida bo'ldi. Endi hozir taklif mazmunida ham bizani bizni bitta murojaatimiz bor. Baxtiyor aka, marhamat. Hozir bu tadbirkorimiz Ukraina bilan hamkorlikda yangi loyihani amalga oshirmoqchi. Shu uchun hozir taklif murojaat shaklida. Marhamat. Biz 2016 yıldan beri işlep kevamız dedi. Ukrayna'da Targov domu açken idi. Şimdi şu katta tadbirkarlarla bitti maslahatlaşıp, bitti Uzbekistan'da şu koşma kalkanı açıp, çorbaçılığını, malçılığını, anaka, kara malçılığını rivajlantırmak istedi. Şu boyu içe bize de bitti firmirli, hocalı kuzbar idi. Ulanla bir geride işlep atken cahizde, şartlı suğaralı diyen cahiz değil geniydi. Şimdi şu kuruş mümkün mü, mümkün mü, mümkün mü, şu meselen yani halkı bir işle sorardı. İlacı bulsa şu firmer xo'jaligi uchun shu 4 ta 5 ta etapli ishimiz bor. Ya'ni kombikor chiqarib zavod ham. Baxtiyor aka, murojaatingiz kimga? Shuni birinchi kimganligini ayting. Kimga siz murojaat qilmoqchisiz? U nima maqsadda? Shunda kelishdik. Bu asosiy shu Parkent viloyatida shu shunasi. Parkent tumani. Parkent tumanida shu Toshkent viloyati Parkent tumanida siz nima loyihani amalga oshirmoqchisiz? Shu chor anaqa qora molchilikni bu yerda olib kelib turib, o'stirib, rivojlantirib, go'sht mahsulotlarini hal qilish va nechta chorva mollarini olib kelish rejalashtirgansiz? Hozir o'rtacha rejalashtirgan anaqos 1000 dan 1.5 minggacha. 1.5 minggacha chorvani sizlar Ukraina davlatidan olib kelasizlar, to'g'rimi? Investitsiya proyekti bu. Investitsiya ularni kapital hisobiga, ularni pul hisobiga. Bizadan O'zbekistondan siz kredit olmaysiz u molni olish uchun. O'zining hisobidan bitta anaqa firma qurmoqchimiz. A ularni hisobidan yodan anaqa olib kelmoqchi. Chorva keladi. Chorvachilik. Siz u chorvachilik firmasi qurish uchun joy so'rayapsiz. Joy so'rayapmiz. Tushunarli. Rahmat, bu murojaatingizni Baxtiyor aka yetkazamiz. O'zimiz reyestrimizga ham kiritamiz. Parkent tuman hokimligiga ham bu murojaatingizni yetkazaman. Men o'zim ham shu hududdan saylangan deputatman. Rahmat, joyingizga kelib olishingiz mumkin. Yana bizda yana bitta murojaatimiz bor. Olimjon aka, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Bu yig'ilish odamlarning ishini bitirish. O'sha uchun O'zlidi partiyamiz doim oldim yursin. Mana O'zlidi partiyasi Qibray tuman xalq deputatiman. Endi mana 1.5 yildan beri Ukraina butun davlatga mashta ishlab chiqarib, reglamentdan bor qashqa 5 gektar yer yo'lolmayapmiz. Bormagan joy qolmayapti. Hamma qarorlar bir-biriga qarshi. Lekin bitta 300 ta odamni taqdiri hal bo'ladi. 300 ta odam juda katta miqdorda oylik oladi. 300 ta odam budjetga pul tushadi. Kambag'alchilik, ishsizlik o'zi Qibray tumanining o'zida yo'q bo'ladi. Bu 300 ta. Bu birinchi plan. Ikkinchisi, biz o'zi asfalt yo'l qurishlar bilan qurilishdan shug'ullanamiz. Qibray tumanida ham butun O'zbekiston Respublikasi bo'yicha qurilishlar ketyapti. O'sha uchun biz Qibray tumanidan o'sha suv anaqasidan qonuniy qilib 530 million 600 million hamma ekologiya, hamma ruxsat beruvchi organlarga, ekologiya, respublika, viloyat, tuman, hamma yoqqa to'laydigan to'lovlarni qilib 530 600 million to'ladik. Bitta geologiyadan ruxsat berib biz qonuniy ishlamoqchimiz. Drabilka olib kelingan. Juda katta mablag' o'sha tikilgan. O'tda yana 350 ta odam ish bilan ta'minlanadi. Qarang, yonida asfalt zavod, drabilka shag'al qum hamma qurilishlarga ketyapti, shuvoqqa ketyapti, hammasiga ketyapti. Ikkita proyekt hozir mana shu bilmayman qanaqadir birinchi proyekt Olimjon aka, Olimjon aka. Birinchi proyektingiz qaysi joyda to'xtab qolgan? Birinchi proyekt Qibray tumanidan 5 gektar sug'arilmaydigan yo'l yuzidan xuddi mana hozir Belarusdan traktorlar olib kelib sotilyapti-ku. Bitta
Rossiyani o'sha mahsulotlari qo'yiladi, bu vayni zirinni o'zimiz O'zbekistonga ham juda kerak. O'zbekistonga juda katta valyuta olib kiradigan. Bu hozir Dubay, butun Tojikiston, butun Bivshi Respublika Esengiga bu mashina mustaqil davlatlar hamdo'stligiga ketadigan. Nimaga? Hozir dezinfeksiya qilinadigan mashina. Vayni zirinni o'sha minaboronalar oladi. Mana Qozog'iston Respublika hammasi oladi, juda katta valyuta O'zbekistonga kirib keladi. Bu valyuta kirib kelgandan keyin budjet ta'minoti, valyuta tushumi ko'payadi. Yana rashiratsiya qilib 600 tiga odam ishchiga yetadi. Rahmat. Shunga iltimosimda bu anaqa shikoyat, bu ariza emas, birlashishimiz kerak. Ikkinchisi mana Qibray tumani hokimi ham rozi, hammasi rozi. Ekologiya litsenziya berish kerak, biz faoliyatni boshlab yuboramiz. Qarang, juda katta mablag' uje tikilgan. Bugun studiyamizda ekologiya atrof muhofaza qilish qo'mitasidan ishtirok etishyapti vakillarimiz. Javob kutib qolamiz. Yana qo'shimcha ishingiz. Rahmat joyingiz. Bitta litsenziya ekologiyamiz geologiya qo'mitasi. O'sha geologiya bilan ekologiyada qoldi. Men to'g'rana qilay, lekin yana arizada nimalaring? Buni hozir prezidentimiz farmonini birlashib hammasini jimlashtirishimiz kerak. Yana 3-chi proyekt. 3-chi proyekt. Biz 2009-2010'dan beri bize Krasnoyarsk, Belarusiya, Rossiyalarga juda katta miqdorda qovun, uzum, mana shu Parkent uzumi, Oltiariq uzumlari vagonlab 200 tonnalab jo'natardik. Bu qanaqa qilib jo'natilardi? Men aytaman. Olinayotgan dehqonlarni, dehqonlar to'liq uzum yetishtirib beradi. Sabzavotlarni, pomidor, qovunlarni yetishtirib beradi. Sotishga, eksportga ularni vaqti ham yetmaydi. Biz vagonlab o'sha dehqonlarga birinchidan personal o'tkazamiz. Nalog yana tushadi, qarang budjetga. Million O'zbekistonga valyuta kirib keladi. So'mda Milliy bank, Xalq banki hammaga murojaat qilmoqman. Hozir million pullar ajratilyapti. Nima kerak bor bu bankda buni u anaqa qoplab yotishini. Shu narsani agar berilsa, dehqonlarga beriladi. Birinchidan O'zbekistonning o'zida qoladi dehqonlarga. Ular nalog to'laydi. Yana hosildorlik yerlarini oshiradi. Bu birinchi. Ikkinchisi valyuta tushum qilinadi. Hamma 3-ta proyektim ham valyuta tushish tizimiga bog'liq. Valyuta tushumi bo'lsa 10170 ga chiqib ketdi mana. Tadbirkorlarimiz bankrot bo'lib ketyapti. Nimaga bankrot bo'lib ketdi? Valyuta tushumi kamligi uchun, O'zbekistonga eksport qilayotgan mahsulotlarimiz kamligi uchun, ana o'sha uchun valyutani qiymati oshib ketadi. Biz agar valyutani mana 3-ta proyekt tushunarliroq qilib aytadigan bo'lsak, demak, O'zbekistonga qancha eksport kam bo'lsa yoki valyuta tushumi kam bo'ladigan bo'lsa shuncha kurs oshib ketaveradi. Oshib ketaveradi. Mana men yo'q, men bilaman-da bu narsani. Bu mana taklifim, iltimosim. Bu shikoyatni bilmaylik, birlashaylik, chaqirilishlikda mana shu bitta narsani hal qilaylik. Bu qoplab yotgan Milliy bankda qoplab yotgan bu summamizni nima kerak bor buni ishlatish kerak. Lubboy tadbirkor kambag'alchilikdan chiqarish uchun lubboy odamga joy qurilish uchun sartaroshxona ochsa ham yer kerak, yer cho'ziladi yillab. İş başlash uchun kredit kerak, kredit cho'ziladi. Bu pulni mo'g'allatim nima kerak bor? Yana bitta narsa. Raqobat bo'lish kerak. Islom bankini kiritish kerak. Ularda foiz berish juda anaqa gunoh deyilgan. Lekin raqobat yo'q bizda. Raqobat bo'lishi uchun ular tadbirkorlarni rivojlantirib yuboradi. Keyin o'zini foydasidan beriladi. Bu anaqaga protsentga kirilmaydi. Men Shokat aka bo'yicha ham juda ko'p yordam qilganman. Mana menga murojaat qilganlar. Bu yil mana men xalq deputatiman. Albatta buni oxiriga yetkazamiz. Iqtisodiy sudda ham, jinoiy sudda ham, oliy sudda ham, prokuraturada ham yaxshi kecha mana prezidentimizni chiqishlaridan keyin xalq sudgami, iqtisodiy sudgami, jinoiy sudgami borgandan keyin adolat izlab boradi. Yillab yurmaydi mana buni ariza. Biz nima arizachimizmi? Biz tadbirkormiz. Bizani ishimiz bitsin. Davlat ham rozi, xalq ham rozi. Ana shunda tizim ishlaydi. Rahmat. Rahmat. Norimjon aka. Rahmat. Rahmat. Endi murojaatlarimiz oxiriga yetdi. Yana tashrif buyurgan bugungi studiyadan ishtirok etayotgan san boshqa tadbirkorlarimiz ham bor. Endi bugungi press-klubimizning asosiy mavzusiga qaytadigan bo'lsak, Nodir aka ishtirok etyaptilar, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati. Nodir aka ko'p mana shu masalalarni nima qilishda, o'rganishda, bu press-klubga tayyorgarlik ko'rishda shunaqangi bir nima savol ham tug'ildiki, bu o'zi shunchalik darajada bu ko'tarishga arziydigan masalami ekan. Bu takroriy ekinlarni ekish masalasi, g'alladan bo'shaydigan maydonlarni o'sha yoshlarimizning bandligi uchun
ahamiyati qanaqa deb o'ylaysiz? Masalan, yoshlarni bir himoyachi sifatida, oliy majlisi yosh deputati sifatida siz shu yo'nalish bo'yicha munosabatingiz qanaqa? Avvalambor assalomu alaykum. Hozir Baxtiyor aka oxirgi so'zingizga men qo'shilishmayman. Qanaqa qarashimiz kerak, qanaqa e'tibor berishimiz kerak, o'zi kerakmi degan jumlani ishlatdingiz. Kerak. Juda kerak. Sababiki bugungi kunda O'zbekiston Respublikasini 30 milliondan oshiq aholisi bo'ladigan bo'lsa, 60%dan oshiq, 60%ga yaqin yoshlar. Bugungi kunda mana hozir kambag'allikka qarshi, ishsizlikka qarshi masala ham gaplashyapmiz. Umumiy ishsizlarning sonidan kelib chiqadigan bo'lsak, 52% bu ham yoshlar. O'sha 52% ning ichida 15% bu singillarimiz. Albatta bu bizni bugungi kunda eng katta masalalarimizdan bittasi Baxtiyor aka. Bu bilan biz har kuni shug'ullanishimiz kerak. Bu bilan biz har soniyada, har soatda shug'ullanishimiz kerak. Sababiki davlatimizda juda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Mana 4 yil ichida juda katta qurilishlar bo'ladi. Bu kim uchun? Bu yoshlarimiz uchun. Shu nuqtai nazardan aytmoqchimanki, biz yoshlarga juda katta mana imkoniyatlar berilyapti. Biz bu masalada ko'proq gaplashib, ko'proq bu muammolarni hal qilishimiz kerak. Yana bitta muammolarimizdan bittasi bor. Hozir bugungi kunda ko'pgina ishsiz yoshlarimiz bu qishloq, uzoq-uzoq qishloq tumanlarga borib taqaladi. Afsuski, biz qishloqlarda yo bir tumanlarda hali katta-katta bir korxonalar qurib ulg'urganimiz yo'q. Sekin astalik bilan oddigina misol mana hozir 2 ta 3 ta tadbirkorimiz chiqdi o'zini muammosini ko'taryapti. Shunaqa muammolarimiz ham bor. Vaholanki bular hozir bo'lmaganda 5 ta 10 ta 20 ta mana kitob sotuvchi sotadigan akamiz bilan ham gaplashganimizda aytdi 30 ga yaqin qo'l ostimiz ishchim bor. Misol uchun bo'lmaganda o'shlar ichidan bir 60-70% yoshlardan tashkil topgan. Bu ham bitta muammo. Bunaqa muammolarimiz juda ko'p aslida. Bu narsani hal qilishimiz kerak. Men aytmoqchi bo'lganim, yoshlarimizni ish bilan jalb qilish, yoshlarimizni ish bilan band qilishimiz qishloq xo'jaligi bilan juda katta uzviy bog'liq. Sababiki biz ko'pgina tumanlarimiz agror tuman hisoblanadi. Men o'zim ham saylagan okrugim Bo'ka tumani bo'lgani uchun asosan qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan tuman Bo'ka tumani, Piskent tumani, Begovod tumani bu asosan qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan tuman hisoblanadi. Bugungi kunda boya aytib o'tdingiz 1 million gektardan oshiq g'allamiz mavjud. Hozirgi kunga kelib 850 ming gektari bugungi kunda kechagi 30-chi sanaga statistikasi ko'taradigan bo'lsak o'rib bo'lindi. Endi undan chiqqan yer maydoniga takroriy ekinlar masalasi bo'yicha gaplashdik. Bugungi kun masalasi bo'lgani uchun biz yoshlarimizga mana shunday takroriy ekin bo'yicha juda katta imkoniyatlar yaratib berishimiz kerak. Sababiki o'zi azaldan bizni dehqonchiligimizda tumanlarimiz asosan yer bilan bog'liqlik ish o'rinlari paydo bo'lgan. Buni tan olishimiz kerak. Men o'zim ham Bo'kalik qishloqdan chiqqan uchun aytaman, asosan yer boqqanmiz. Shuning uchun oxirgi vaqtlarda bu masalaga e'tibor, mana 3 yil ichida qishloq xo'jaligi bo'yicha juda katta islohotlar bo'lyapti. Buni ko'ryapmiz, buni tan olishimiz juda katta islohotlar bo'lyapti. Lekin shu barobarda takroriy ekin bo'yicha ham biz qaysidir ma'noda juda chuqurroq shug'ullanishimiz kerak va yoshlarga juda katta imkoniyat yaratib berishimiz kerak. Rahmat. Nodir aka, endi yana bitta savol, shu boya raqamlarni ta'kidlab o'tdingiz. O'zbekistonda ishsizlik darajasi bor. Yaqinda Mehnat vazirini axborotida 2 milliondan oshib ketdi bizani ishsizlarimiz degan axborot berildi. Endi shunda yoshlar ishsizligi yuqori bo'lsa kerak menimcha, yoshlar ishsizlik darajasi. Shunga bu qanaqa ta'sir ko'rsatadi? Yoshlar ishsizligi qancha? Bir o'zi bir qiziqib ko'rdingizmi? Shu yoshlar ishsizligi qancha? Bu aynan mana shu takroriy ekinlarni ekish masalasi, mavsumiy bo'lsa ham qanchadir bandlik nimasini olish bu o'sha ishsizlikni qisqartirishga xizmat qiladimi, qilmaydimi? Albatta xizmat qiladi. Sababiki men boya aytib umumiy O'zbekistonda ishsizlar soni bo'ladigan bo'lsa, o'shlarning 52% bu yoshlar. 52% bu yoshlar. Yoshlardagi jami yoshlardagi ishsizlik darajasi. Jami yoshlarda ishsizlik darajasi bu 15%. Bugungi 15%dan oshiqroq. Rahmat. Shuni so'ramoqchi edim. Rahmat. Endi Zafar aka, mana hozir ko'p mana tadbirkorlarimizning muammolarini eshitdik. Mana yoshlarga bu aynan nima takroriy ekinlarni ekish, g'alladan bo'shaydigan maydonlarni berish masalasi bo'yicha gaplashdik. Endi siz aytingchi, mana shu bizda bu yilgi yildagi g'alla o'rim yig'imi qanday
amalga oshirilyapti. Bizning hosilimiz qanaqa va takroriy ekinlarni ekish uchun bu yerlarimizni tayyorlashdagi amalga oshirilayotgan ishlar yetarlimi? Assalomu alaykum, hurmatli press klub qatnashchilari. To'g'ri aytasiz, bugungi kunda mana ta'kidlab o'tganidek 1 million gektardan ortiq respublikamiz bo'yicha g'alla maydonida ekilgan bo'lsa, mana bugungi kunda hozir juda qizg'in yig'im-terim ishlari olib borilyapti. Mana hozir deputatimiz qaytarganlaridek 850 mingdan ortiqroq maydon uje yig'ib-terib olindi. Bu juda hozirgi fermer xo'jaliklarimizda ob-havo sharoitini yaxshi kelganligi, bu fermer xo'jaliklarimizning mehnati mana bugungi kunda uje yuzaga chiqyapti, ko'rinyapti. Qaysi bir fermer xo'jaliklarimiz o'sha 90 sentner, 95 sentnergacha g'alla yig'ib terib olinyapti. Bugungi kunda mana shu g'alladan bo'shagan maydonlarimizda asosan oziq-ovqat va nozik-ovqat mahsulotlarini yetishtirish ko'zda tutilgan. Bu hududlarimizda, viloyatlarimizning takliflariga asosan bu yil mana shu g'alladan bo'shagan maydonlarga 858 ming gektar maydonda takroriy qishloq xo'jalik ekinlarini ekish belgilab olingan. Buning uchun unga o'sha mineral o'g'it, yoqilg'i moylash materiallari, suv ta'minoti hammasi hisob-kitob qilinib, joylarda bu ishlar uje hozir jadal olib borilmoqda. Mana bugungi kunga kelib, hozir 400 ming gektardan ortiq maydon shudgorlangan bo'lsa, mana kechagi shu 30-iyun ma'lumotiga, tezkor ma'lumotimizga asosan 320 ming gektarga qishloq xo'jalik ekinlari ekildi. Bu o'sha g'alladan bo'shagan maydonlarga. Bu o'sha boyaga aytganimdek viloyatlarimizni hududlarini iqlim tuproq sharoitiga qarab ekinlar joylashtirilgan, uni o'sha suv ta'minotiga qarab, hududga qarab qaysi ekinni, qaysi biri ko'p suv talab qilinadi, qaysi biri kam suv talab qilinadi, ana shunga qarab ekinlar o'sha fermer xo'jaliklarini o'zlarini takliflariga asosan ekinlar joylashtirib, mana bugungi kunda ekish ishlari juda avjiga chiqdi. Undan tashqari hisob kitobimizga ko'ra, agarda mana shu mahsulotlarimizni to'liq ekish jarayonini oxiriga yetkazib oladigan bo'lsak, bizning hisob kitobimiz bo'yicha hozirgi kunda 12 million tonnaga yaqin mahsulot ishlab chiqariladi. Shundan 6 millionga yaqini oziq-ovqat mahsulotlari. Bu asosan bizni shu aholimizni kuz-qish davridagi asosiy zaxiradagi mahsulotlarimiz yetishtiriladi. Mana bitta bu hisob kitobini qiladigan bo'lsak, oddiy bir kartoshkani oladigan bo'lsak, bu asosiy kechki kartoshkamiz, bu o'sha kuz-qish, ya'ni o'sha bahor oylarigacha iste'molni ta'minlanadigan darajaga yetkazish. Asosiy maqsad mana shu yerda. Rahmat Zafar aka, endi mana hozir umuman g'alla o'rim yig'imi masalasi bo'yicha Zafar akaning ma'lumotini eshitdik. Endi bugungi mavzumiz kambag'allikni qisqartirish bilan bog'liq. Mana aynan mana shu oilani qo'llab-quvvatlash, mahallani qo'llab-quvvatlash bo'yicha muhtaram prezidentimiz tashabbusimda yangi vazirlik tashkil qilindi, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi. Endi manfaatdor organ sifatida, manfaatdor vazirlik sifatida kambag'allikni qisqartirish bo'yicha aynan o'sha 3-iyunda muhtaram prezidentimiz bergan topshiriq 120 ming gektar maydonni 300 mingta oilaga bo'lib berish masalasi bo'yicha bajarilayotgan ishlarni ahvoli qanaqa? Hamma hisob-kitoblar to'g'ri qilindimi, to'liq qilindimi? Bu shu bo'yicha Navruz aka ma'lumot bersangiz, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli press klub ishtirokchilari. Hurmatli press klub ishtirokchilari, Baxtiyor aka bergan savolingizga quyidagicha javob bermoqchiman. Albatta, mahalla O'zbekiston Respublikasi mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi ham bugungi kunda chekka-chekka qishloqlarda, barcha tuman shaharlarda g'alladan bo'shagan yer maydonlarini kam ta'minlangan, demak, ishsiz fuqarolarga ajratib berish bo'yicha chora-tadbirlar belgilagan. Bunda albatta joriy yilning 16-iyun kuni O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri va prezident administratsiyasi rahbari tomonidan imzolangan pandemiya sharoitida ijtimoiy ahvoli va turmush sharoiti og'irlashgan oilalarni bandligini ta'minlash orqali ularni moddiy imkoniyatlarini yaratish bo'yicha vaqtincha tartib qabul qilingan. Mana shu vaqtincha tartibning 2-bo'limiga asosan o'sha g'alladan bo'shagan ekin maydonlarini mahallalarda kam ta'minlangan va ishsiz fuqarolarga bo'lib berish ishlari boshlandi. Mana raqamlarga e'tibor beradigan bo'lsak,
Respublika miqyosida bugungi kunda 246 mingdan ziyod mana shunday kam ta'minlangan va ishsiz fuqarolarga mana shu demak g'alladan bo'shagan yer maydonlari biriktirildi. Hozirgi kunga qadar 59 ming gektardan ortiq mana shunday g'alladan bo'shagan yer maydonlarida ekin ekishlar boshlandi va mana bugungi kun holatiga o'sha 10800 gektar yerlarda o'sha kam ta'minlangan ishsiz fuqarolar ularning oila a'zolari tomonidan mana shunday demak ikkinchi ekinlar, ya'ni poliz, dukkakli, sabzavot, kartoshka va boshqa oziq-ovqat ekinlari ekib nima qilindi va qolgan maydonlarda ham mana shunday ishlar jadallik bilan olib borilyapti hozirgi kunda. Yana bitta savol tug'iladi. Shu ishlarni hammasini hududdagi mahalla fuqarolar yig'inlari bajaryaptimi? Albatta, bu vaqtinchalik tartib. Fuqaro mana masalan ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan dedik, kambag'al dedik yoki bo'lmasa ijtimoiy imkoniyati cheklangan shaxslar dedik, fuqarolar dedik. Ular bilan birga demak mahalla fuqarolar yig'inini mas'ul vakil ishlab turib, uni qo'lidan yetaklab dalaga olib borib, unga demak yer ko'rsatib beryaptimi? Buni tartibi qanaqa bo'lyapti o'z? Tartibi, pastdagi tartib. To'g'ri, hozir bu yerda hammamiz o'tirib hisobotni o'qiymiz, chiroyli bu yerdagi mana respublika bo'yicha ma'lumotlarni beramiz. Lekin aslida tartib qanday amalga oshirilyapti pastda? Yuqorida aytib o'tgan vaqtinchalik tartibda aniq belgilab qo'yilgan. Har birta o'sha hududlarda mahalla raisi o'zini o'sha mahallada saxovat daftari yuritilgan. O'sha mana shu sharoitda og'ir turmush sharoiti og'irlashgan va sektor rahbarlari tomonidan alohida nazoratga olinadigan oilalarni qayd etish daftari mana shu saxovat daftarida mahalla raisi demak ishsiz, kam ta'minlangan oilalarni demak mehnatga layoqatli ishsiz a'zolari bilan suhbat o'tkazib, ularni o'sha qiziqadigan mashg'uloti, o'sha sohasi bo'yicha suhbat o'tkazadi va o'sha ularga har biriga demak oilaga 20 sotikdan g'alla hosildan bo'shagan yerlardan ajratish bo'yicha suhbat o'tkaziladi. Va mana bu saxovat daftariga xuddi shunday oilalar, ya'ni fuqarolarning ro'yxatini shakllantiradi, ro'yxatni sektor rahbariga taqdim etadi. Sektor rahbari Navro'z aka, rahmat. Men demak sektor rahbari orqali bu masala hal qilinadi. Endi 20 sotik masalan imkoniyati cheklangan yoki o'sha kambag'al oilalarga 20 sotiq yer ajratish u qanchalik darajada bu to'g'ri va qanchalik darajada uni ijtimoiy sharoitini, iqtisodiy sharoitini yaxshilashga bu 20 sotiq yerdan yetishtirilgan mahsulot xizmat qiladi. Shuni bir tahlillari bormi? Qancha daromad oladi? Masalan, u qanchalik kim salarga beradi, kim u beradi? Bu o'zi u kam ta'minlangan muhtoj oila bo'lsa-da, mana siz o'zingiz aytyapsiz. Men yaqinda okrugimga bordim, Toshkent viloyatiga chiqdim. Umuman holat yaxshi emas. Ochig'ini tan olish kerak. Betga bizni yig'ib olib, hozir baxtirikim yaxshi gap gapirdi. Bu chiroyli gap gapirib, statistikani o'qib ketsak ham bo'ladi. Endi realni pastga tushib qaraydigan bo'lsak, ahvol yaxshi emas. Bu kim yetkazib olib borishdan tortib, qaqa sotishgacha o'ylashimiz kerak. U bitta saylov oldimizda, saylovdan oldin bitta deputatimiz chiqib 2,5 million oylik yetadi deydi. Ertaga o'tdi, necha pul daromad oladi? O'zi nima ekish kerak u? Bu hammasi o'ylab ko'rishimiz kerak. Umuman men vaqtdirak uzr endi so'zingizni bo'ldim. Men borib ko'rib, qarab turibman. Uzr, men aka siz shu vazirlikda ishlarkansiz. Umuman pastda mahalla bo'yicha mana shu kambag'allikka qarshi bu saxovat bo'yicha ishlar yaxshi emas. Ochig'ini tan olishimiz kerak. Yangi vazirlik tashkil topdi, lekin ichi o'zgargani yo'q. Bu ham haqiqat. Buni tan olishimiz kerak. Shu nuqtai nazardan men savolim o'sha 20 sotik o'zi aslida kam. Eng suv bormaydigan joydan beri uni suvi nima bo'ladi, ta'minoti, ertaga-ertadan qancha daromad oladi? Yana bitta meni qiziqtiradigan savolim bor, mana innovatsion vazirligi ham kelibdi. Mana oddiygina misol, men yaqinda bir statistikani o'qiganimda Izroil davlati 1 gektar yerdan 7000 dollardan 9000 dollargacha daromad olyapti. Turkiya 2,5 mingdan 3000, yo'q 4000 dollargacha daromad olyapti. Bizda qanaqa hozirgi kunda? Innovatsion g'oyalar ishlatishimiz kerak. Ular nimaning hisobidan shunaqa daromad olyapti? Asosan innovatsion g'oya bilan daromad olyapti. Ertaga suv qanaqa boradi o'tki? Qanaqa suv boradi? Hozirgi kunda suv muammo. Ertaga takror ekin hamma narsa ekadi, fasol ekadi, mosh ekadi, suv to'xtaydi. Paxtaga suv oladi, janjal boshlanadi.
Bu hammasi o'ylab ko'rishimiz kerak. Men ko'zim bilan ko'rganim sizga aytmoqchimanki, o'sha kam ta'minlangan asosan oilalarga eng suvsiz joylardan yer berilyapti. Bu qaysi bir adolatga to'g'ri keladi? Dodir aka, savollarning hammasiga o'zi savol ham berib, javobni ham berib qo'yasiz. Shuning uchun u vazirlikka vakilidan ham eshitsak, mana bu yerda bizani press klubimizning formati shunaqaki, filtr yo'q. Hamma muammo ochiqchasiga hal qilishimiz kerak. Chunki bu press klubning maqsadi bu xalqi muammosini, elektoratning muammosini hal qilishga qaratilgan. To'g'ri, aybimizni tan olishimiz kerak. Biz deputat sifatida ham, partiya sifatida ham, o'zi umuman jamiyatda vakil sifatida ham hamma aybimizni tan olamiz. Hamma aybimizni qarab turib, aybni tan olish ertaga keyingi qiladigan rejamizni to'g'ri qilish imkonini beradi. Shuning uchun men Nodir aka, rahmat sizga. Faqat masalalarga shunaqa oydinlik kiritib ketishimiz kerak. Agar haqiqatdan joyida muammo bo'ladigan bo'lsa, shuni hal qilish bo'yicha tegishli choralarni belgilashimiz kerak. Hali kechmas. Mana hozir o'zingiz ham aytyapsizki, endi 10 ming gektar yerga ekib bo'lindi. Vaholanki, hali 110 ming gektar yerimiz turibdi. Hali nechta oilaga, masalan, 300 mingta oilaga, agar uni 10% deb hisoblaydigan bo'lsak, 30 mingta oilaga berilgan bo'lishi mumkin-da. Hali yana 270 ming oilani hali taqdiri bizning qo'limizda turibdi. Balki mana hozir qarang, oddiy bir hisob kitobda 1 million gektardan oshiq yerimiz bo'lsa-yu, 120 ming gektar har bitta o'sha kambag'allikdan chiqarish uchun biz 20 sotixdan bersak, bu qanaqa, buni ko'paytirish imkoniyatlari bormi yoki bir qanaqa bir o'ylab ko'rmadingizmi shu masalani? Albatta, to'g'ri savol berdingiz. Bu vaqtinchalik tartibda kamida 20 sotixdan deb belgilangan. Agar imkoniyati bo'lsa, o'sha oila a'zolari bilan shu ekin maydonini ishlab, qanaqa imkoniyati bo'lishi mumkin? O'zi mana masalan, Navro'zaki uzr, yana gapingizni bo'laman. To'g'ri, siz bitta so'zni ishlatyapsizki, agar imkoniyati bo'lsa degan so'z. Agar imkoniyati 20 sotix yerga yoki bo'lmasa 30 sotix yerda dehqonchilik qilish uchun ketadigan xarajatni hisoblaydigan bo'lsak, uni qilishga imkoniyati bor odam o'zi kambag'almi, kambag'al emasmi? Yo'q, bu yerda xarajat nuqtai nazardan emas. Albatta, oilasida ishlaydigan ishchi kuchi bo'ladigan bo'lsa, o'sha o'zining iltimosiga asosan yana 20 sotixdan oshiq yana qo'shimcha berilishi mumkin. Bu yerda o'sha vaqtinchalik tartibda ham ko'rsatilgan tuman hokimining qishloq xo'jaligi bo'yicha o'rinbosarlari, o'sha tumandagi suvga o'sha mutasaddi bo'lgan tashkilotlar, o'sha oqa suvlar, oqova suvlari, keyin bevosita sektor rahbarlari buni alohida nazoratga oladi. Keyin Nodirga aytganlaridek, yetishtirilgan hosilni ertaga sektor rahbari bilan birgalikda o'sha qayerga, qaysi bozorga olib chiqadi, bu masalalarni ham hal qilish bo'yicha nimalar berilgan. Navro'z aka, rahmat. Men endi yana bitta so'z navbatini bermoqchiman. Aynan o'sha kambag'allikni qisqartirish bilan bog'liq vazifani to'g'ridan to'g'ri bajaradigan vazirligimizdan ham vakil bugun taklif qilganmiz. Bunyod aka, marhamat, men minbarga chiqib o'sha nima bo'yicha, aynan mana shu yo'nalish bo'yicha qilinayotgan ishlarni aytsangiz, faqat bu axborot berayotgan paytda e'tibor bering. Bizani hamma pastdagi u qishloqdagi bo'layotgan ishi, daladagi o'sha g'alla maydonidagi bo'layotgan ishi hammasini tushunadigan odam ko'rib o'tiribdi. Bu yerdagi ishtirok etayotganlar ham hammamiz bu to'liq tushunamizda. Bizga hozir statistika yoki birani vaqtinchalik tartibni o'qib berish masalasi kerak emas. Real muammoni hal qilish bo'yicha qanday ish qilinyapti? U o'zi vaqtinchalik tartibdagi hisobga olinmagan masalalar hozir amaliyotda ko'zga tashlanmoqdimi yoki yo'qmi? Vaqtinchalik tartib yoki ideal ravishda ishlab chiqildi, hamma punkti to'liq ishlayaptimi? Shu masalalarga bir tushuncha bersangiz, fikr bildirsangiz, marhamat. Albatta, assalomu alaykum, hurmatli konferensiya ishtirokchilari. Umuman, Baxtiyor aka, siz to'g'ri fikr bildiryapsiz. Bu yerda Nodir aka ham to'g'ri savollarni to'g'ri qo'ydi. Sababi o'sha pastda mahallada yoki tumanda ishlarni qanaqa darajada tashkillashtirilayotganligi bizani mana shu tepadan turib ishlab chiqilayotgan normativ hujjatlar deymizmi, o'sha vaqtinchalik tartib deymizmi yoki boshqa loyihalarda ishlarda o'sha pastdagi ijrosi buni bahosini belgilab beradi. To'g'ri, mana O'zbekistonda kambag'allik darajasini qisqartirish bo'yicha mana o'sha 24 yanvardan boshlab muhtaram prezidentimiz Oliy Majlisga murojaatnomasida ta'kidlab o'tdi. O'shandan boshlab bir yangi bosqichga ko'tarildi desak bo'ladi. Endi shunaqa desak bo'ladi. Alohida ta'kidlab o'tish kerakki, mana
Birleşken Milletler Teşkilatı'nın barqaror rivojlanish maqsadlari bor. Bu xalqaro o'sha nima deydi? Kelgusi 2030 yilgacha bo'lgan davrda dunyo aholisini farovon yashashiga qaratilgan maqsadlar. Shundan birinchisi bu o'sha qashshoqlikni kamaytirish yoki bo'lmasa kambag'allikni qisqartirish. Hozirgi kunda mana umuman O'zbekistonda kambag'allikni qisqartirish, umuman kambag'allikni o'lchashning mezoni yo'q. Hali ishlab chiqilmagan. Buniyotdagi iqtisodiyot, iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligining vakili sifatida siz to'liq ishonasizmi shu 20 sotiq yer kambag'allikdan chiqazvora degan? Hozir kelaman, unga kelamiz. Chunki bo'lmasa bunga juda ko'p faktorlar ta'sir qiladi. U nafaqatgina 20 sotiq bo'lishi mumkin. Uni qanaqa daromad olishi mumkin u joydan? Yoki bo'lmasa umuman dehqonchilik qobiliyati bormi? Boshqa ta'sirlar, umuman boshqa omillar ta'siri mavjud. Shu nuqtai nazardan aytmoqchimanki, o'sha hozirgi kunda mana prezidentimiz bergan topshiriqlar umuman hukumatni oldimizga qo'ygan vazifadan kelib chiqqan holda o'sha xalqaro me'yorlarga mos keladigan tarzda O'zbekistonda kambag'allikni o'lchash, o'sha kambag'allik chegarasini, kambag'allik mezonlari, yashash minimumi, iste'mol savatchasini ishlab chiqish bo'yicha nimalar vazifalar bor. Bu bo'yicha vazirlik tomonidan o'sha xalqaro tashkilotlar bilan birgalikda ishlab chiqmoqdamiz. Bu oktyabr oyiga qadar xudo xolasi planda bor, bu ishlanyapti. O'zbekistonda kambag'allikni o'lchash mezoni ishlab chiqiladi. Shunga qadar mana shu vaqtinchalik tartib deb ta'kidlab o'tdilar. Vaqtinchalik tartib ishlab chiqildi. O'sha qisqa muddatlarda kambag'allikni kamaytirish. Bu yerda faqatgina nafaqat bu yerda 20 sotiqdan yer ajratish. Bu yerda hech qanaqa nima keltirib o'tilmagan 20 sotiqdan yer ajratilish. Minimum 20 sotiq. Agar akamiz aytib to'g'ri ta'kidlab o'tdilar, agar imkoniyati bo'lsa, ish kuchi yetarli darajada bo'lsa, yoki bo'lmasa kimdir balki 20 sotiqdan daromad olishi mumkin. Qaysidir oilada mehnat kuchi ko'proq bo'lish hisobiga 30 sotiq olishi mumkin, 1 gektar olishi mumkin. U o'sha mahalladagi nima deydi, mahallaga chiqib murojaat qilib o'zini imkoniyatidan kelib chiqqan holda yer ajratilishi bo'yicha murojaat. Bunyod aka, mana boshqa bitta gapni aytdingiz, mahallaga chiqib murojaat qilsa shu narsani ko'rib chiqishi mumkin deb ta'kidladingiz. Endi qarang, yer fermerlik. Mahalla idorasi fermerga boradigan bo'lsa, u ikkalasining o'rtasidagi munosabat qanaqa bo'ladi? Endi to'g'ri ta'kidlab o'tyapsiz, O'zbekistonda har bitta O'zbekistonda, mana O'zbekistonda uzr gaplaringiz bo'laman. O'zbekistonda tartib mavjud. Qaysi tashkilot qaysidir yo'nalishi bo'yicha har bitta organ o'zini yo'nalishi bo'yicha javobgarlik yuklatiladi. Mana shu vaqtinchalik tartibda ishlab chiqish jarayonida ham shu narsaga e'tibor qaratildiki, o'sha hududdagi sektor rahbarini asosiy o'sha kontrolida amalga oshiriladi. Buning uchun birinchi o'rinda o'sha qishloq xo'jaligi bo'limi, fermerlar kengashi ajratilishi mumkin bo'lgan yerlar to'g'risida ma'lumotlarni sektor rahbariga taqdim qiladi. Demak, biza birinchi mumkin bo'lgan o'sha fermerlar bilan gaplashilgan holda fermerlar tomonidan ajratilishi mumkin bo'lgan yerlarni gektar hisoblab chiqilib, o'sha sektor rahbariga taqdim qilinadi. Ikkinchisi, fuqarolar o'sha yer ajratilishi uchun, yer olishi uchun o'sha mahalla fuqarolar yig'iniga borib murojaat qiladi va ularni murojaat asosida ro'yxat shakllantirib, ro'yxat bir vaqt o'zida sektor rahbariga taqdim qilinadi. Mana bu jarayon o'sha sektor rahbarining tavsiyasiga yoki ko'rsatmasiga asosan o'sha boyaga belgilab qo'yilgan yerlardan ularga o'sha ularni imkoniyatiga kelib chiqqan holda yer ajratib beriladi. Mana shu tartibda biz agar amalga oshiradigan bo'lsak, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Rahmat. Uchinchi tomonidan o'sha agar ularga boyagindek sug'orish masalalari bo'yicha umuman doridan o'sha yerga ajratiladigan o'g'itlar yoki bo'lmasa kredit masalalari bo'ladigan bo'lsa, o'sha sektor rahbarini tavsiyasiga asosan tijorat banklaridan boshqa mutasaddi tashkilotlar tomonidan bu narsa ajratilishi kerak. Rahmat. Endi joyida masalani biz hal qilib ketishimiz uchun bitta viloyatga so'z bersangiz, masalan hozir men ko'rib chiqqanman. Bu yerda Namangan viloyati bor, 54% mavsum boshidan takroriy ekinlarni ekkanlar va Navoiy viloyati bor. Bizga Namangan viloyati yoki Navoiy viloyatidan fermer ishtirok etayotgan bo'lsa, bizga markaziy studiyaga bog'lanasizlarmi?
Namangan viloyati bor. Namangan viloyati. Fermer bormi sizni studiyangizda qatnashib o'tgan? Ha, biz fermer xo'jaligidamiz aka, ishga tomorqa xizmati MCJ'dan bizga keltirgan. Mana hozir yuqoridagi vazirlik idoralarini munosabatlarini eshitdik. Bitta aytilyaptiki, kambag'allar yoki bo'lmasa takroriy ekin ekish istagi bor odam ro'yxati shakllantirib, sektor rahbariga beriladi. Sektor rahbari u qaysi fermerdan qancha yer ajratilish kerakligini u ko'rsatib beradi degan masala qo'yilyapti-da. Endi fermer sifatida sizni g'alladan bo'shagan maydoningizga g'alla ekkanmisiz, ekmaganmisiz? Ekkanmiz. G'alladan bo'shaydigan maydoningizga boshqa bir begona odam kelsa yoki bir hokimiyatni vakili yoki sektor rahbari kelib turib sizga, "Mana shu yerni shu odamga berasan" deydigan bo'lsa, siz birinchi navbatda berishingiz tartibi, ikkinchi navbatda uni u yerdan daromad ko'radi yoki bo'lmasa u yerga siz soliq to'laysiz. O'sha masalalarni qanaqa u amalda bu jarayon sodir bo'lyapti? Shu bo'yicha bir fikr bildiring. Xo'p, bizga ajratilgan 23.6 gektar yerimizdan hozir biz o'zimizni rejalarimiz asosida 50 ta oiladan 50 kishini tanlab o'z murojaat bilan chiqqan aholiga sinov tariqasida hozir 20 sotiqdan ajratib beribdi. Ularga alohida va o'zimiz o'sha qora ekinga mo'ljallangan masalliqlarni, masalan, ximikatlarni, ekinlarni hammasini o'zimiz yo'nimizdan berib, ajratib, yordam tariqasida. Yo, siz yordam beryapsiz, lekin bu yerda 300 mingta xonadon to'g'risida gap ketyapti. Mayli, yordam berayotganingiz juda yaxshi, lekin u yerni berish tartibida sizga fermer sifatida, yer egasi sifatida sizga bir qanaqadir bosim yoki bir boshqa holatlar bo'lmayaptimi? Yo, hozir shunaqa holat bo'lmadi. Rahmat. Tegishli tashkilotga murojaat qilamiz. Rahmat. Navoiy viloyati bormi studiyada? Navoiyda fermerlar o'lmadi, lekin kechagina Oliy Majlis Qonunchilik palatasini deputatlaridan iborat ishchi guruh Navoiy viloyatida yurdi. Ular bilan birga, ular o'zimizni mahalliy kengash deputatlari ham birga barcha tumanlarda tadbirkorlar, fermerlar, ularning muammolari bilan qiziqdik. Ayniqsa mana shu kambag'allikdan aholini tezroq chiqarish, yangi ish o'rinlarini yaratish bo'yicha muammolarni o'rgandik. Kechagina Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikeri boshchiligida bizni viloyatimiz bilan mana shu video konferensiya o'tkazildi. Unda yangi takliflar, yangi muammolar ko'tarildi. Mana bizlar o'zimizdan, mana o'zim Karimov tumanida yurdik. Karimov tumanida o'sha ehtimoldan chiqib ketgan yerlarni qayta ehtimolga kiritib, yangi kooperatsiyalar tuzilganligi va ishsiz yoshlarimiz, ayniqsa mana shu kambag'al yoshlarimizga bir gektardan yer bo'lib berilib, ularga kredit asosida texnikalar berilganligini ko'rdik. Yoki Karimov tumanining markazida aholining kambag'al qismiga uylariga subsidiya asosida suv quvurlarini o'rnatib berib, o'sha iste'moldan chiqqan o'sha atrofdagi yerlarga dehqonchilik ekayotgan, dehqonchilik bilan shug'ullanayotganligini ko'rdik. O'ylaymanki, mana bu qilinayotgan ishlarimiz baribir o'z natijasini ko'rsatadi. Rahmat. Muammolarimiz bor, yana sizlarga nasib etsa yetkazamiz. Rahmat. Rahmat. Gaplashib olamiz ularni. Rahmat. Endi Aktyor aka, bitta minutagaman bor edi. Agar kimgadir, agar mana shu vaqtinchalik tartib bilmadim, balki o'sha ijrosini nazorat qilish, umuman pastda buni yurishini tashkil qilish ishlari umuman sust darajada amalga oshirilayotgan deydigan fikrlar bo'ladigan bo'lsa, bu fikrlarga biz qarshi emasmiz. Faqatgina o'sha bitta narsani aytib o'tmoqchi edim. Mana vaqtinchalik tartib bo'yicha yozib qo'yibdi-da, konkret aniq qilib yozib qo'yilgan tuman qishloq xo'jaligi bo'limlari fermerga bosim o'tkazmagan holda bu narsa. Tuman qishloq xo'jaligi bo'limlari hamda fermerlar kengashi o'sha ajratilishi mumkin bo'lgan yerlar to'g'risida ma'lumotni sektor rahbariga taqdim qiladi. U tekinga beriladi. Mana bu birinchisi. Bu endi da o'sha qishloq xo'jaligida foydalanishi mumkin bo'lgan g'alladan bo'shagan yerlarni, bundan tashqari o'sha foydalanishdan chiqqan yerlarni aniqlik kiritaylik. Aborotga qaytarish masalasi. Aniqlik kiritaylik. G'alladan bo'shaydigan yerlar 300 mingta oilada takroriy ekin ekish uchun u tekinga berilish kerakmi yoki u qanaqadir haq evaziga ularga berilish kerak? Tekinga foydalanish yil oxirigacha foydalanish uchun ajratiladi. Tushunarli. Rahmat. Marhamat. Assalomu alaykum.
Ana Baxtiyorjon hakikaten ham juda jonli mana savollar, o'rinli savollar bo'lyapti. Bu yerda qarangda kambag'alchilikni kamaytirish. Biz qishloqda yashaymiz, qarang. Dehqon yetishtirayotgan o'z mahsulotini dehqon bozorida sotishga hech qanaqa sharoiti yo'q. Dehqon bozori nomigagina yetishtirgan qishloq mahsulotlarini bozorga borib sotadigan dehqonning hech yaxshi sharoiti yo'q. Ular borib nomigagina dehqon bozor, nomigagina dehqon bozorga borib sotish uchun unga sharoit, aynan sharoit unga tug'dirib berilishi kerak. U yer o'tirib sotadigan joydan mahsulotini sotish uchun yerga pul to'laydi. Olib borgan mahsulotini sotish uchun joy ajratilmaydi. U hech qanday kambag'alchilikni kamaytirish deyapmiz-ku biz, kambag'alchilikni kamaytirish. Dehqon bozorida o'sha kambag'alga, o'sha dehqonga sharoit yaratib berish tartibini ko'rish kerak. Lekin bilasizmi, u yerda yo'q sharoit. Olib boradi, dehqon chetlarda, laganlarda sotib, qayerlarda sotib ketadi. Dehqon bozor nomigagina dehqon bozor. U tadbirkorga, ya'ni o'sha dehqonga sharoit yaratib berilsagina bu kambag'alchiligimiz kamaygan bo'ladimi deb o'ylayman. Rahmat. Bu yerda rahmat Shavkat aka. Mana aynan mana shu savolni biz oxiriga yetkazib borishimiz kerak, shu masalani. Soliq qo'mitasi bizda onlayn ishtirok etyapti. Soliq qo'mitasidan kim bor? Assalomu alaykum, yaxshimisiz, tirsmaysizmi? Eshitamiz. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring. Sohat Fitrat, Soliq qo'mitasi davlat katta inspektori Sohat Fitrat. Savol shundan iboratki, mana yuqorida fikrlar bildirildi. Demak, takroriy ekin ekish uchun yer ajratib berishdi, bu soliq kimi bo'yniga tushadi? Shu masala bo'yicha o'zingizni bir tushuntirishingizni bersangiz, ya'ni takroriy yil davomida, masalan, hisobot yili yoki moliyaviy yil 1-yanvardan 31-dekabrgacha, xuddi o'sha vaqt davomida ikkita subyekt bitta yerdan foydalanyapti. Ya'ni fermer o'zi foydalanyapti, ikkinchi tomondan bu o'sha takroriy ekinni ekadigan shu ro'yxatga tushgan fuqaro foydalanyapti. Bu yerda soliq to'lash tartibi qanday bo'ladi? Solig'i taqsimoti qanday bo'ladi? Bu o'zi umuman mantiqiy nuqtai nazardan yondashganimizda yoki o'zi umuman iqtisodiy moliyaviy nuqtai nazardan yondashganimizda buni yechimi qanaqa? Shunga bir tushuntirish bersangiz. Marhamat. Bu masalada u yerdan takroriy foydalanishdan yoki kim foydalanishidan qat'iy nazar bizlarda moliyaviy ko'rsatkichlarga bog'liq bo'ladi. Ya'ni qaysi tadbirkorlik subyekti daromad olsa, o'sha daromadidan tegishli tartibda soliqqa tortish tartibida, agarda u yuridik shaxs bo'lsa, yuridik shaxsda soliqqa tortish rejimida aylanmada olinadigan soliq, agarda foyda solig'ida tartibda bo'lsa, foyda solig'i va qo'shilgan qiymat solig'ini hisobini yuritadi. Agarda u jismoniy shaxs bo'lsa, o'sha dehqon xo'jaligi o'zining tegishli tartibda o'zi olgan daromaddan tegishli tartibda soliq stavkasida soliqqa tortiladi. U qat'iy nazar, u qachon ikkinchi tartibda bo'ladimi yoki birinchi tartibda? Rahmat. Endi mana siz soliq fitradagi soliq turlari to'g'risida gapiryapsiz. Endi bu soliq qo'mitasi aynan shu vaqtinchalik tartibni ishlab chiqishda ishtirok etishgan etmaganligidan qat'iy nazar, o'zi umuman bu 300 mingta xonadon tomonidan 120 ming gektardagi yetishtiriladigan mahsulotlarni hisobga olish va ulardan yetishtirilgan mahsulotlarni soliqqa tortish masalasi o'ylab ko'rilganmi, ko'rilmaganmi? Yoki bu hozirgi Buniyotaga aytganlaridek bu tekinga beriladi yer deb aytdilar, yoki bu 120 ming gektar yerda yetishtiriladigan mahsulot yoki butunlay soliqdan ozod qilinadimi? Qanaqa buni tartibi qanday? Bu tartibda tegishli ravishda, masalan, hisobi jismoniy shaxslar, dehqon xo'jaliklari yoki xo'jalik yurituvchi subyekt soliq to'lovchi o'zining hisobini yuritish kerak. Masalan, daromad olganda soliq kodeksida soliq agentlari tomonidan ushlab qolinadigan daromadlar bor va deklaratsiya tartibida, daromad olingan tartibda deklaratsiya taqdim etadilar. Yo, bu kambag'al fuqarolar to'g'risida gap ketyapti. 300 ming xonadon to'g'risida gap ketyapti. Bular qanaqa soliq to'laydi? Shuni tushunarli qilib tushuntirib bering. Mayli, u soliq kodeksidagi tushuntirishlar, unga beriladigan izohlar, mayli, u biz tushunamiz uni. Bu oddiy xalqqa tushunadigan tilda. U soliq to'laydimi, to'lamaydimi? Agar to'lasa, qancha to'laydi? Olgan daromaddan 12% daromad solig'i to'laydi. Kimga to'laydi? Soliq idoralariga to'lash kerakmi yoki fermerga to'lash kerakmi? Soliq idoralariga olgan daromaddan 12%
12% daromaddan soliq to'lash kerak. Bu daromadini hisobga olish mexanizmi bormi o'zi yoki yo'qmi? Hisobga olish mexanizmi Soliq kodeksining 371-moddasidan 377-moddasida aks etilgan. Olgan daromadi, masalan, qancha tushgan bo'lsa, o'sha qismidan 12%ni daromad solig'i bilan hisoblanadi. Katta rahmat. Salomat bo'ling. Keyingi masala sizda qo'shimcha bormi? Bitta qo'shimcham bor. Marhamat. Zo'ravalam bor. Men murojaat sifatida aytmoqchiman. Bu mahalladagi bu fuqarolarimiz ham o'zimizniki, u yerdagi fermerlar ham o'zimizniki. To'g'ri. Men aytamanki, mahalla raislari o'sha yerda fermer xo'jaligini rahbari ham shu mahallada turadi. Boyagi 4 ta, 5 ta oilamiz ham shu mahallada turadi. To'g'ri. Men yana bir marta murojaat qilmoqchiman shu mahalla raislariga. Bu yerda mahalla raisini mahoratiga bog'liq hamma narsa. Bu masalan, bunaqasiga oladigan bo'lsak, respublika bo'yicha 300 mingta bu kambag'al oilamiz bitta fermerga 4 tadan to'g'ri keladi. Borani 25 sotik, yarim gektardan yer berganda 2 gektar yer to'g'ri kelyapti bitta fermerga. 2 gektar fermerga to'g'ri keladigan yer bu hech narsa rol o'ynamaydi. Masalan, uni qayda berish, unga yer tayyorlab berish, uni urug'ini olib kelib berish, bu masalan musulmonchilik tarafdan qilib aytadigan bo'lsak ham 40 dan 1 ga to'g'ri keladi. Hozirgi ekotganmiz, masalan, bunaqasiga hisoblaydi. Bu yerda mahalla raisini mahoratiga bog'liq. Yana bir marta qaytaraman. Unga suvli maydonni berish, masalan, fermerning oldiga borib 4 ta oilani olib borib, mana bu shu yerni bering deydigan bo'lsa, hech qachon fermer aytmaydiki, mana senga ani suv chiqmaydigan joydan deb hech qachon aytmaydi, men kechirib qo'yasizlar. Men ham qishloq xo'jaligidan chiqqanman, men o'zimni ham oilam fermerlik bilan shug'ullanadi. Masalan, menga masalan 4 ta anaqani olib kelib beradigan bo'lsa, o'zimni texnikam bilan bismillah hammasini qilib beradi. Bu hech qanaqa bunaqa tarafdan muammo bo'lishi mumkin emas. Unisini to'g'risini aytdi. Yer analogini hisoblaydigan bo'lsak, g'alla maydonlaridagi yer analogi eng minimum yer analogi hisoblangan. Bu yer analogini fermer uje g'alladan to'lab bo'ldi uni. Unga hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Men yana qaytaraman. Agar joyiga borib fermerga murojaat qilinadigan bo'lsa, murojaat hech qachon bunga qaytarishi ham xola anaqa qilmaydi. Bu shunday o'zi to'g'rilab ham beradi buni. Faqat yana aytaman. Bu yerda mahalla raisini mahoratiga bog'liq. Zafar aka, bu savolni kelib chiqqani, soliqni kim to'laydi degan masalani kelib chiqqani nimadan kelib chiqdi? Masalan, takroriy ekin ekish uchun boyagi mahalla idorasi raisi boyagi mahoratga ega bo'lgani bor, mahoratga ega bo'lmagani bor. Shu mahoratga ega bo'lmagan qismi yoki unchalik mahoratli emas bo'lgan raisimiz borib, u fuqaroni fermer bilan ro'para qilgan vaqtda u aytishi mumkin, men bu yerda soliq to'layman degan savol bo'lishi mumkin-da. Aynan shu narsaga juda ham siz bir chiroyli oydinlik kiritib berdingiz, aniq oydinlik kiritib berdingiz. Demak, bu g'allani topshirishdagi o'sha jarayonda buni yer solig'i bilan bog'liq masalalari to'liq yechilib bo'lindi. Demak, u fermer boyagi bizni kambag'al 300 mingta aholimizdan yer solig'ini so'rashga yoki soliq to'lashim uchun menga palonsin berishing kerak degan pulni so'rashga demak haqqi yo'q deb biz tushundik. Shu to'g'ri tushundimmi men? Hozir aytyapsizki, hech qanaqa muammo bo'lishi mumkin emas. To'g'ri, biz musulmonchilikdan shu mahallachilikdan kelib chiqqan holda muammo bo'lishi kerak emas, bu narsa qo'shilishami. Lekin muammolar bor-da, nima muammo bor? Ayrim fermerlar bug'doydan keyingi takroriy ekin yerlarni uje sotib olgan. Bu ochiq-ochiq gaplashishimiz kerak. Uje bahorda pulini olib qo'ygan, kimgadir va'da bergan, hamma pulini ishlatgan, sotib olgan. Shunaqa holatlar bo'ldiki, men o'zim ko'zim bilan ko'rdim. O'sha o'zi kambag'al odamni olib boradi, o'sha chekka joyga hech kim o'zi ham ekmaydi, o'tgan ishsemek o'sha joyga borib 20 sotik, 40 sotik deb beradigan joylari ham bor. Bu birinchi muammo. Ikkinchi muammo. Siz aytayapsizki, traktor masalasi to'g'ri, bir marta hayda beradi. Lekin bizda mana o'zingiz ham qishloq xo'jalik bu yerda shug'ullanadigan yaxshi biladi, har bitta kultivatsiyani yo bo'lmasa agrotexnika vositalarini o'z vaqtida qilmaydigan bo'lsa, u hosil ham bo'lmaydi. Uni o'zi ham ekadi o'sha yerga 40 gektarlab 30 gektarlab ekadi. Bu qanaqa bo'ladi? Ertaga uni vaqtida haydamasa, vaqtida chopmasa u qanaqa daromad oladi debdi. Bu ham bitta muammo. Shuning uchun boya siz aytdingizki, ehtiyoji bo'lganlar oladi, ehtiyoji mana yerga ehtiyoji yo'qlar nima qiladi? Mana yer ishlamayman, men misol uchun ishlamayman yerda. Ular nima qiladi? Yana
keyingi bir loyihasi chiqquncha bir qanaqadir bir tartib chiqquncha kutib o'tirish kerak, nima qilish kerak? Qanaqam aytmoqchisizlar sizlar hozir o'sha ishlamagan odamlarni, yerda ishlamagan odamlar. Qanaqam kambag'alchilikdan olib chiqmoqchisizlar? Menga shu boy savol bermoqchi edim, endi cho'zilib ketgancha bera olmadim. Menga shu narsa qiziq bo'lyapti. Hozir Nodir aka, men bor uzr so'rayman. Hozir yana boshqa buttiga tashlab yurganligi so'z navbatini berishimiz kerak. Shu uchun Buryot aka, siz savolga tayyorgarlik ko'rib tursangiz, bizni ko'rsatuvimizni bitta qismida sizga so'z beramiz. Aynan mana shu masalalarga, yana bundan boshqa savollar ham kelib chiqishi mumkin. Shunga oydinlik kiritib olamiz. Endi men innovatsiya vazirligidan biz bugun taklif qilganmiz. Ularga so'z berishdan oldin men bitta so'zni ekologiya qo'mitasining vakiliga bermoqchiman. Endi bu masalani biz saylov oldi dasturlarimizda ham biz umuman hamma joyga borganimizda ko'p muhokama qilamizki, g'alladan bo'shaydigan maydonlarni somondan tozalash tushunchasi bor. O'zi umuman ekin ekish uchun tozalash tushunchasi bor. Somondan tozalash, demak, kombayn urgandan keyin u somonni yig'ishtirib ketadi, preska aylantiradi, yana uni fermer kimgadir sotadi yoki o'zi jamg'aradi. Lekin u somonni qoldig'i bor. Somonni qoldig'i u yer haydalgandan keyin baribir ekinni o'sishiga, o'zi umuman nimaga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Endi buni eng oson yo'li, eng bizani avvaldan bir foydalanib keladigan yo'l bu somon poyalarini yoqvarish masalasi. Yoqvarsa dehqon, demak, bitta suv qo'yadi, haydaydi, ekinni ekadi. Toza, hech qanaqa unda muammo yo'q. Boyagi begona o'tlar ham o'ladi. Endi savol shunaqa ekologiya qo'mitasining vakillariga, bu borada bizda O'zbekistonda aynan mana shu muammoni, bu bizni hamma tomonlama bizni yoqma, yoqma deb shtraf qo'yganimiz bilan boshqa qilganimiz bilan ikkinchi muammoni yechimini biz taklif qila olmaymiz. To'g'ri, yoqish ekologiyaga zarar yetkazadi. Bu to'g'risida hech qanaqangi gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Bu muhokama qilish kerak emas bu masala. Lekin uni o'rniga bir qanaqa bir boshqa yangicha variantlar taklif qilinyaptiki, bu ekin maydonlarini tozalash bo'yicha. Chunki eng ko'p bu muammoga duch keladigan ekologiya qo'mitasi. Marhamat, shu masala bo'yicha tushuntirish bersangiz va buni bizani saylovchilarimiz ham, hozir bizani tomosha qilib turgan bizani fuqarolarimiz ham, vakillarimiz ham, ishtirokchilarimiz hammasi buni yaxshi tushunmasa. Marhamat. Mashrabov Sobir Zokiyevich, Yer suv boshqarmasi boshlig'iman. Baxtiyor aka, sizlar bergan savollar to'g'ri. Innovatsion yechim deganda biz oldin uni mazmuni, mohiyati, nima sababdan yo'q qolishiga e'tibor qarataylik. Qisqa qilib aytganda, mana qishloq xo'jaligida asosiy qismi yo'q qolishining asosiy sababi mana shu texnikani, kombayn texnikasini, uroqlarni, o'sha pichoqlarni asrash uchun yo'q qiladi. Qonun bo'yicha ko'p e'tibor berishimiz kerak, 7 santimetrgacha o'rilish kerak. 7 santimetrgacha shu boshoq qolgan o'rilish kerak. Lekin amalda bu narsa ko'zimizdan ko'rganimiz 25-30 santimetrgacha qoladi. Bu o'zidan o'zi hududda o'sha joydagi chirindi miqdorini yeri ko'payishiga olib keladi. Birinchisi, ikkinchisi o'sha joyda biz aytishimiz mumkin nima sababdan bular yoqadi. Bu fermerga nimasi bilan qulay? 30 santimetr o'rgandan keyin avtomatikki chirindi ko'payishini hisobiga yerga nimasini salarkasini chopuq davrida salarka miqdori ko'payadi. Ikkinchi sabab. Shu sababdan ko'plab holatlar, mana bugun respublika bo'yicha hozirgi kunga qadar 248 ta holat aniqlangan bo'lsa, holatlarning mazmuni nimasi o'sha fermer o'quvsizligidan kelib chiqadi. Ha, bilmaydiki, shu agar yer chopug'ini davrida shu narsani to'liq bajarilmasa, yana bundan ko'p rasxod qilishini, yoqilg'isini rasxod qilishini tushunib yetmaydi. Siz yerni shudgorlashlash, paytapni bo'lish kerak, paytapni. O'sha bosqich amalga oshirilishi kerak. Shu narsaga ko'p e'tibor qaratilmaydi. Shuni hisobiga biz o'sha o'zimiz bilmagan holatda yer eroziyasi, ya'ni o'sha foydali birikmalarni, bioorganizm, mikroorganizm, umurtqasi hayvonlarni o'lishiga nima qilishga sababchi bo'lib qolamiz. Demak, biz g'alladan bo'shaydigan maydonlarni yoqish bu bizga foyda keltirmaydi. Foyda keltirmaydi. Faqat zarar keltiradi. Yoki qaysidir jihatdan foydasi bormi buni? Yo'q, buni masalan ekologik tarafdan aytib o'tadigan bo'lsak,
1 gektar yerde biz o'rtacha hisob kitoblarimizda 500 gram azot kislotasi, 370 gram uglevodorod, 300 kilogram kul, 20 kilogram is gazi atmosferaga chiqadi. Bundan tashqari o'sha olov paytida o'sha atrofda tevarak atrofdagi daraxtlarga, butalarga ta'sir ko'rsatadi. Demak, biz yuqori hosil olamiz, qaysidir xarajatni qisqartiramiz deb turib, o'zimiz ekin yerimizni yer sifatiga ta'sir salbiy ko'rsatishimizga olib keladi. Buni asosiy sababi o'sha kombaynni o'rog'ini asrash. Oddiy bir o'rog'i asrash uchun fermer shu narsaga Kombaynchi. Fermerniki bo'lmasligi mumkin. Mumkin, to'g'ri, MTPniki bo'lishi mumkin. Qanaqadir shu mexanizmlar, keyin masalan qishloq xo'jalik texnikida MTPdagi texnikalarimiz hozirgi momentda ko'pi talabga javob bermaydi. Endi u savolni keyingi qismi juda chiroyli qilib tushuntirib berdingiz, Sabirjon aka. Bunga qanaqa sizda variantlar borki, mana mana shu muammoni ko'rib turibsiz. Rostdan 25-30 sm qoldirib ketgandan keyin u dehqonga muammo tug'diryapti. To'g'ri. Yoqib yuboradigan bo'lsa, yerni biz zararlaymiz. Yoqmaydigan bo'lsak, bu ko'p energiya sarfiga olib keladi va hokazo va hokazo muammosi ko'p. U yoqdan borsangiz ham tupik, bu yoqdan borsangiz ham tupik. Endi u qanaqangi bir dehqonlarga hozirgi mana shuncha million gektar yerimiz borda, million gektardan oshiq yerimiz bor, g'alladan bo'shaydigan. Bu yerlarni hammasini biz tozalashimiz kerak, bo'tga takroriy ekin ekishimiz kerak. Bu ham mana aynan mana shu bitta somondan tozalash protsessini o'zi ham juda ko'p vaqt oladi. Endi 3-4 kun vaqt oladi. Bu ekinni demak tezroq ekishimizga nima qiladi? Salbiy ta'sirini ko'rsatadi bu narsa ham. Shuning uchun konkret qanaqa bir sizlarda taklif bor? Buni o'zi umuman o'rganib chiqdinglarmi, tahlil qildinglarmi? Bizi tahlillarimiz hozir men sizga tushuntirib berishim kerak. Biz har yili o'zimizga chora tadbirlar ishlab olamiz. Tedib o'sha fermerlar bilan ishlaymiz. Ko'p holatda fermerlar buni tushungan. Hududlarimizdagi o'sha targ'ibot tashviqot ishlari. Endi biz asosiy maqsadimiz o'sha nimalarga yetkazib borish. Siz aytayotgandaqa o'sha ikkilamchi akam ham to'g'ri ta'kidladilar. Yerni bir kishiga berib yuboriladi. Bu odam narsadan xabar bo'lmaydi. U kerakli tartibda o'sha narsalarni hisob-kitobini olmaydi. Asosan biz maqsadimiz ham endi birdaniga innovatsion texnologiya o'ylab topish shart emas. Bu ishlangan protsessi bor. Nima tayyor qo'llanmalar, metodik qo'llanmagacha ega narsa. Faqat shu narsaning protsessiga fermer e'tibor berish kerak. Fermerni prezidentimiz ham to'g'ri aytibdi, oldin savodli qilaylik, ilmli qilaylik, keyin undan bir narsa so'raylik. Tushundim. Demak, hozir siz bugungi ko'rsatuvimizda fermerlarimizga taklif qiladigan konkret yechim yo'q demak. Yo'q. Murojaatim bo'ladi, shu boshoqli don ekayotgan paytda o'sha hududni, masalan, fermer o'sha joy egasi. Murojaat bo'ladi. Shu ekayotgan paytda o'sha metodik qo'llanmani, agronom tavsiyalariga e'tibor bergan holatda. Shu kitobni o'qiydi deb o'ylaysizmi? Shu metodik qo'llanmani fermer o'qiydi deb o'ylaysizmi? Endi o'qish o'qimasligi emas. Mana men sizga yana bir marta aytaman. 80 mingdan oshiq fermerimiz bor. Fermer o'zini yerini o'sha o'zini ish yurituvchisiga bo'lib bergan, boshqaga bo'lib bergan, boyagi yerni kimdir ijaraga bergan yerni. Lekin uni biz shuncha odamga o'rgatishimiz kerak. Bizani talab qilayotgan narsamiz yana biz kitob yozamiz, ani tushunarsiz tilda yoki bo'lmasa akademik tilda kitob yozamiz, u kitobni o'qishini biz ularga da'vo qilishimiz shu to'g'ri bo'ladimi shu narsa? Bunga mani fikrimcha, bunga qanaqadir shu ekologiya qo'mitasi, innovatsion rivojlantirish vazirligi bilan birgalikda mani fikrim. Qanaqadir videoroliklarni qilishimiz kerak. Masalan, pandemiya davrida odamlar o'zini qanday qilib ehtiyot qilish uchun, qanday qilib o'zini asrash uchun nima ish qilish kerakligi to'g'risida ko'proq chiroyli videoroliklar ishlab chiqildi. Bu o'zini effektini berdi. Ko'p odamlarimiz o'zini asrashni tushundi. Buni bildi va o'zini yaqinlariga o'rgatyapti. Biz ham shunaqa narsalarni tashkil qiladigan vaqtimiz kelmadi. Prezidentimiz bu 2020-yilni raqamli iqtisodiyot yili dedi. Yana biz ularga kitob o'qigan, metodik qo'llanmani tushungan deydigan bo'lsak bo'lmaydi. Shunaqa ishlar qilish bo'yicha bir qanaqadir amaliy yechim bormi? Baxtiyor aka, men sizga aytishim mumkin, hozirgi kunda har bitta viloyat televideniyalarida targ'ibot tashviqot ishlarini amalga oshirish bo'yicha 21 ta o'sha nima rolik shaklidagi teleko'rsatuvlar tayyorlandi. Bundan tashqari o'sha kerakli tartibda radio nima bu narsalar aniq nimasi bor. Endi men innovatsion vazirligi bilan hamkorlikda masalan MIM shaklida tayyorlanadigan, shu nima shaklida tayyorlanadigan rolilarga
e'tibor qaratib, bu narsani siz taklifingizni yozma, yozib olaman. Rahmat. Taklifingizga asosan biz ishlaymiz. To'g'ri, biz eski tizim bo'yicha ishlayotgan bo'lishimiz mumkin. Yangi masalan pandemiya davrida mana rollarni ko'rib, o'zimiz ham haqiqatan ham darabotga qilishimiz kerakligini tushundim. Bu bo'yicha birgalikda ishlaymiz. Fikringizni hisobga olib turib, keyingi yilga o'ylayman, siz fikringizga asosan bu narsa yaxshi yaratiladi. Sobirjon aka, katta rahmat. Hali ham kechmas. Biz nima uchun bugun 1-iyul kuni yig'yapmizki, hali ham kech emas. Biz hozir ham masalan bitta videorolik tayyorlash uchun bir kun vaqt yetarli. Yoki qanchadir soat vaqt yetarli, faqat professionalni egasiga topshirsak bo'ldi. Lekin unga asosiy narsa chiroyli g'oya kerak, hamma uchun foydali bo'lgan yechim kerak. Shuning uchun rahmat Sobirjon aka, bugungi tashrifingiz uchun ham rahmat, hozirgi bergan foydali ma'lumotlaringiz uchun ham, munosabatingiz uchun ham minnatdorchilik bildiraman. Endi Asqar aka, uzr so'rayman, endi sizga so'zni shuncha nimadan kelib chiqib turib, oxiri mag'ziga endi ko'p yillik tajribasi bor inson sifatida, bir ko'p ustozimiz sifatida bir nima fikr bildirasiz? Aynan mana innovatsion rivojlanish vazirligining vakili sifatida va shu dehqonlarga jon kuydirish nuqtai nazaridan mana shu ikkita yo'nalishda. Birinchisi g'alla maydonlarini somondan tozalash, ekin ekish uchun tayyorlash masalasi innovatsion yechim. Ikkinchi masala, xuddi o'sha yerlarda yuqori hosil olish bo'yicha qanaqangi bizda innovatsion ishlanmalar bor va bular qanday bizni o'sha dehqonlarimizga, fermerlarimizga yetkazilyapti? Rahmat. Rahmat. Birinchidan yerni g'alladan keyin ikkinchi ekinga tayyorlash bo'yicha innovatsion texnologiyalar bo'yicha. Men bu yerga bir katta kolumni yangiligini qilmayman. Bu bo'yicha hukumatimiz ham hozir loyihalar, hukumat qarorlari, tartiblarini, loyihalari ham tayyorlanyapti. Faqat ilmiy odam направлений sifatida bir narsani aytaman. Yerni o'sha qolgan joydan ildizlarini olib tashlab, uni yoqib yuborish, bitta so'z bilan aytaman, bu xiyonat. Birinchidan, buni oddiy so'zda bobolarimiz ham tayyorlab kelgan, hozirgi kungacha ham bu narsa bo'lyapti. Buni faqat bugungi kunda chiroyli gap bilan mulchirovani deydi. Mulchirovat deydi. Ya'ni o'sha ildizlarni 8-12 santimetrda islab qolinglar. 8-12 santimetr undan yiroq emas. Da diskli haydov bilan diskli blok bilan uni o'tkazib borganimizda yerda azot darajasi 50%gacha oshadi. Yerda degradatsiyasi bo'layotganligi, hammani aytganlaridek eroziya bo'layotganligini asosiy sababi yer tarkibida, tuproq tartibida azotni bo'lmaganligi sabab bo'ladi. Shuning uchun bu tartiblar hozir ishlangan. Mana bu hozir videoroliklar masalan uchun aytaman, bu videoroliklar bo'yicha ham ishlangan. Buni bo'yicha hozir sizlarni xabarlaring bor bo'lmabdi yoki bo'lmasa, bo'lganlar bo'lsa yana bir qo'shimcha bo'ladi. Agronomlar maktabida tashkil qilingan. Hozir bo'sh joylarda, kollejlarda, rayonlarda bu narsalar o'sha roliklar bilan birga o'tyapti. Albatta, bular ish yetarli degan narsa emas. To'g'ri, 80 mingta tadbirkorimiz bor, fermerimiz bor. Hammasi bu narsani ko'rib o'rganayotgan yo'q. Ularni agronomlarini o'rgatyapti hozir. Bu har 5 yilda, har 3 yilda o'tadi. Agronomlarni bu narsani o'qishini ko'ryapmiz. Lekin mana taklifim bor. Bizada mana bu ilmiy tadqiqot institutlarimiz, chunki innovatsiya vazirligi islab qolinglar, bu qanaqa vazirlik ekan demaslik uchun, bu davlatni ilmiy tadqiqot ishlanmalarini yagona buyurtmachisi hisoblanadi. Davlat nomidan buyuradi, pul to'laydi, ishlatadi va hokazo. Shuning uchun mana bu partiya bilan birgalashib, bu bizda mana ham radnoy partiya. Shu partiyamiz bilan birgalashib, hammamiz birgalashib, bizga mana bu bizda bor yangi texnologiyalar, bu texnologiyalar yangi, biz uchun yangi. Jahon bo'yicha yangi bo'lmaganlar bor, ularni olib o'rganganmiz, ishlaganmiz, qilganmiz. Tajribadan o'tgan texnologiyalar bor. Shularni hammasini qo'yaylikda, mana partiyamiz bosh bo'lsin. Bizga hamma ishlanmalarni yetkazaylik, ularni hududiy boshqarma hududiy nimalarga yetkazaylik, bo'laylik, hamma fermerlar bilan. Mana bu yerda fermerlar markazi bor Akram Aliyev boshchiligida, to'g'rimi? Ularni bilan birgalashib ishlaylik. Biz innovatsiya vazirligi tomonidan biz tayyormiz. Ikkinchi narsa. Prosta men bu tajribamni aytaman, men uzr aytaman. Hozir shuncha ko'p diskussiya qildik, mana shu 120 ming gektar yerimizni 300 ming oylaga berishgan. Srednim 40 центнер. 40
sutuk. 0.4 gektar. Yer çöyüptü bitti oylugu. Bunu hosildorlik derecesini o'rganganimiz yok. Baraka topkırlar. Bana akı doğru ettiler. Bana yakın yakın gece Uzbekistan'da zamanavi sıxonalar kampanyasının rahbariydim. Bu Uzbekistan'da kayırda pomidor buladıyor. Kayırda limon, pomidorin azmaz bilemez. Kanı brontaların etiyle ki kayırda kurduların bu lübbe bronta adam. Palan kışlağıdı, palan kalkozdı, palan yeride pomidor ikiş gerek. Birge badırın iki bu meyde digen yaptı. Yok. Eğer biz hazır geldiğiniz kadastır bile, eğer ulaman korup durduğun bu sıra. Şurada iştirak et yaptı. İştirak et etken bu sıra. Bana şunların hamaste yer bal banetiyetini soplaydıken joy var. Prezidentimiz akır bir martta, neçin martta onu ettiler. Öy, umumaz yerge, suğa, kişge, yaroqsız bulgan joyga teplitsa gidroponika bilan kılaydık. Bize iki sütükten hazır gidroponika kılamız yapız. Kim soplap çıktı bunu? Hasıl da bunu zararı kubup getirdi. Ettiler mi bir martta buran kişge? Yok. Gidroponika demek zarar demekçi misiniz? Yok. Ben de hazır kişide kişine iki sütülük hem oylarla kılamızdı. Geçen bana pas, namangan bulu etti de şuna kadarsa bulu. Bize aldın kısabla bir olduk. Bu uçtan sal yurağırak gelirdi. Eğer onu yirik yirik markazlaştık, uçtan da pulu bulan, haracatı bulan çıkan mahsulat panulyan buladı. Toşka biz o bit için işte buladı. Hazır iki sütülükten verip koyup biz onu haracatı bulan. Ondan oladıkken taromadık, hazır ki savalızda bakıyorduk, yanık ilhamız. Saval birincisi, şunca yetiştirirken pomidor, bodrinlik, kim sadı oladı, kim sadadı? Var mı bizde mekanizm? Keçirazda yok. Neçin var da bu taklif, narsada işlep çıkılmadı? Ben taklifim var, davetçi birgalaşıp, partiye falan birgalaşıp, almamız partiye az olsun. Şu partiye az olsun. Birgalaşıyorduk da, manya partiyini paruçeni biriyle, ben 60'a kırdım, yeni yugürüyorum fakat. Mani şu ne kadar sen teşkil kuruş ki. İnvestörler var mı? Bor. Baraka topkırlar var. Ben balan parmaz kapretik anım yok. Bor mani şu ne kadar sen kılaydı ki investörler var. Uzun öpülü kılaydı ki bu. Davet şu ne kadar sen bütte bülü etti olaylık da. Mesela Surkandar ya mı? Ya başka bülü etmi? Kaysi bülü etmiş? Başlayıp kursaydık. Hem bu oylarından sentralizovunu yığıp alıp uzun satıp pülünü bireydi gel. O düşünün tuhum bile başla gendik. Yok alıp kalıp. O düşünün süt bu içe başla gendik. Nesli bile bir gel. Yok hazır. Şunu için bana etmekçi bu kanım, bu yerde uzun ne mani ekmekçi bize. Yerde kolatını bilmeyemiz kar. Saval doğru mu oldu hazır? Kim onu ekip yaradı? Uğutu kanı, uruğu kanı, soğuğu kanı. Soğuğu mu ama bu durduğun pek. Bak o kadar. Uşa oylala yetiştirgenini kim sordadı? Yana bitti saval. Bize de yerde razmişeyin etse bize oho, barıp dekabrda yanvarga karar çıkardı. Doğrusunu tanı olmalıydı. Lekin razmishcheniyni kim 1-oktyabrgacha tugatdi degan eshitganmiz. Eshitganimiz yo'q. Hozir 2-marta ikkinni beryapmiz, 2-ikkinni beryapmiz. Bu bechora tadbirkorlar, men to'g'ri tushunyapman. Soliq haqida gapirmayapman, hozir ko'tarilgan masalalar haqida gapirmayapman. Ular muammo, ular turibdi. Bular hozir ertaga 1-noyabrgacha, 1-dekabrgacha. Ertaga razmishchat qildim, chiq mani joyimdan deydimi, fermer deydi. Shuning uchun men taklifim juda zo'r masala ko'tarilgan. Eğer bunda hazır hamması ki geçim var desek bu yalgan buladı. Topa doğru yalgan buladı. Şunun için bir gelişsek de, ben inovasyon vazirlik vakili sıfatı, timbolü mahudutlarına inovasyon rövajlanışı cevap veriyorum. Şu başkanıma başkanıma. Hem kuşlak hocalıyım ben de başkası. Şunu bir gelişsek de, bize tayyormuz. Hem de inovasyon işlemalarımızı sizlere verişke, sizlere bulan orkali. Kanaka madenle yetkiliş gerek olsa bir gelişmizge. Rahmat, aynen bizani press klubimizni maqsadi ham shu vazirlik idoralari bilan bizni deputat sifatida, partiya sifatida daryoni bir tomonida ijro organi ikkinchi tomonida turib, muammoni hamma bir-biriga tosh otish bilan emas. Aksincha, biz muammoni hal qilish uchun mana shu biz press klubni tashkil qildik. Mana juda ham to'g'ri fikr aytdingiz, juda ham bir foydali taklif aytdingiz. Bu nafaqat biz uchun, xalqqa foydasi tegadigan bir yangi yo'nalish aytdingiz. Bu masala bo'yicha masalan, men o'zim shug'ullanaman. Hamkorlikni qilamiz. Albatta bu ishni boyaga aytganingizdek qaysidir bitta viloyatda namuna sifatida olib turib, xuddi o'sha hamma iqtisodiy hisob-kitoblari qatga nima ekish mumkin, qanaqa mahsulot yetishtiramiz, hamma masalalarni tahlil qilib turib, birgalikda ishlaymiz. Endi keyingi masalaga o'tadigan bo'lsa, keyingi masala bu takroriy ekinlarni ekishi bu moliyaviy manbai, ya'ni bu
takrori ekinlarni yetishtirishni pul bilan ta'minlash masalasi. Ya'ni kambag'al oilada yoki iqtisodiy imkoniyati cheklangan oilani puli bo'lmasligi mumkin. Puli yo'q unda. Puli yetarli emas. Shuning uchun shu imkoniyati cheklangan hisoblanadi. Kambag'al toifada turibdi. Bu yo'nalish bo'yicha Markaziy bankga biz hozir fikrlarni eshitmoqchimiz. Mana barcha tijorat banklari ham onlayn va bizning markaziy studiyamizdan ham ishtirok etishyapti. Markaziy bankdan bormi bizda ishtirok etayotgan? Vakil. Markaziy bank. Yoki bo'lmasa agar Markaziy bank tayyor bo'lmaydigan bo'lsa, tijorat banklaridan bizga tashrif buyurganlar bor edi bugungi press klubimizga kelganlar. Bormi kim kelgan tijorat bankidan? Agrobankdanmidiz? Keling, marhamat. Siz shu hozirgi savolga to'xtalib o'tsangiz, marhamat. O'zingizni tanishtirib. Agrobankdan Ibrohim Bilejabarishman. Mana shu hozirgi press klubimizning mavzusi g'alla o'rim yig'imidan keyin takroriy ekin masalalari bo'yicha bir ikki og'iz aytmoqchimanki, mana shu bankda olib borayotgan faoliyati bo'yicha endi mana yuqorida Zafar aka mana bilarlar, bizlar hozirgi kunda uje boshlab yuborgan masalamiz uje bir oydan ortiq bo'ldiki, shu g'alla maydonlariga kartoshka ekinlari ekish masalasi. Bizada hisob kitoblar bo'yicha yetishmaydigan maydonlarda shu 33 ming gektar 33 ming tonna kartoshka urug'ligi olib kelinishi belgilangan bo'lib, shunda endi Agrobankda shu 26 ming gektar tonna urug'lik kartoshkalarni fermerlar olib, o'sharni ekish masalasi qo'yilgan edi. Va bugungi kunda bizlar ushbu fermerlarimizga kredit mablag'lari ajratib berilyapti. Uzr so'rayman. Bu fermerlarni kredit olish masalasi takroriy ekin ekish uchun kartoshkaga u boshqa masala. Bizniki boyagi 300 ming kambag'al aholi to'g'risida gap ketyapti. Agar kredit berish bo'lsa bor, yo'q bo'lsa yo'q. Shuni ayting. Kredit masalasida ularga ham bor. Bu qanday? Masalan, bizlar bu foizlarni to'lov bo'yicha ham fondni kompensatsiyasi bor. Tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash fondini. Savolni boshqacharoq qo'yaman. Bu 20 sotug yerda takroriy ekin ekadigan kambag'al odam qancha kredit olishi mumkin? Endi men yoki 20 sotug, yoki yarim gektar, yoki 40 sotug mana hammaga aytdilar. Endi masalan, agar kartoshka yo'nalishi bo'yicha agar aytsak, o'zi umuman o'sha kambag'al. Maksimalni darajada qanchagacha kredit olish mumkin shu takroriy ekinni ekish uchun? Bu bir savol. Ikkinchisi, uni foizi qancha? Uchinchisi, u qanday hujjat topshiradi? Bu masalani o'zi yechilganmi, yechilmaganmi? Hozir biz taklif qilganimiz hamma banklar bizani eshitib turgan, onlayn ulayotganligimiz sababi bu noto'g'ri tushuncha paydo bo'lmasligi kerak. Bor narsani bor deyishimiz kerak, yo'q narsani yo'q deyishimiz kerak. Hozir biz bu yerda umumiy tushuncha berganimiz bilan ertaga u pastda noto'g'ri bu jaranglaydi. Bankda kredit bo'lib turib, filialga borsang, kredit bermaydi, yo'q deydi. O'zining respublikasidagi katta vakili, rahbari mana bu gapni gapirdi press klubda, lekin joyida ijrosi yo'q degan tushuncha paydo bo'ladi. Shuning uchun oydinlik kiritishimiz kerak. O'sha 300 ming so'mga Markaziy bank so'radi deb. Marhamat, Komiljon aka, men sizni nima qila olmadim? Siz joyingizga kelyapsizmi? Bu hozirgi aytib o'tilayotgan takroriy ekin bo'yicha jismoniy shaxslarga kredit ajratilishi mumkinmi? Degan savolga mumkin. Har bir oila davlat dasturi doirasida 150 baravargacha beriladi. Bu urug'likka yoki boyga mineral o'g'itiga qilib beriladi. Faqat bitta sharti bor. Bu qolgan yo'nalishlarga o'xshab 3 yilgacha muddatga emas. Bu 18 oy muddatga, 1,5 yil muddatga beriladi. Foizi qancha buni, Komiljon aka? Foizi 15%. 15%. Demak, 18 oy muddatga kredit beriladi. Demak, bizani 300 mingta aholimiz bundan foydalanishi mumkin. Bunga resurs bormi banklarda, yo'qmi? Yo, unga resurs bor, faqat bitta sharti bor. Agar har bir oila bo'yicha oladigan bo'lsa, faqat 3ta bank beradi. Mikrokredit bank, Xalqbank, Agrobank. Ha, tushunarli. Demak, 3ta bankdan bu kreditni olishda muammo yo'q. Hozir hamma banklar bizani eshitib turibdi, tijorat banklari, o'sha 3ta bank ham eshitib turibdi. Agar boshqa banklardan hozirgi aytib o'tgan bankdan tashqari boshqa banklardan olish istagida bo'ladigan bo'lsa, ular hozir 21% dan beradi buni. Ular ham 18% dan 21% yillik foiz stavkasi 21% dan olinadi.
Endi keyingi masalasi bu qanaqa hujjat topshiradi? Hozir biz fermer yerini 40 sotiq 20 sotiq yerini kambag'al fuqaromizga beryapmiz. U hech qanaqa hujjatsiz shartnomaviy munosabat bo'lsa, menimcha shartnomaviy munosabat yo'q bo'lsa kerak. Endi adliyani taklif qilgan edik, adliya agar javob berardi, agar bu shartnomaviy munosabat bo'lishi kerak bo'lgan bo'lganda. Shu uchun qanaqa hujjatlar so'raladi? U yerda haqiqatan u yeri borligini tasdiqlash. Har bir oila bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, shu sektor rahbari bilan sektor rahbarining tavsiyanomasi mahalla fuqarolar yig'inini rahbarini birga kelasiz. Keyin yana bitta so'raladigan narsa, agar aynan takroriy ekinga so'rayotgan bo'lsa, fuqaro unda shu fermer xo'jaligi bilan tuzilgan ijara shartnomasidan so'rash huquqiga ega bo'ladi. Haqiqatda shu. Agar ijara shartnomasi tuzilsa, tuzilgan bo'lsa, to'g'rimi? Kartochkaga bo'ladigan bo'lsa beradi. Agar o'ziniki, o'zini joyi bo'ladigan bo'lsa, bu narsa talab qilinmaydi. Rahmat. Komiljon aka, foydali maslahatingiz uchun o'tgan safardagi bergan ma'lumotlaringiz ham juda ko'p bizani aholimizga foydasi tegdi. Bunga juda ham ko'p minnatdorchiliklar bildirildi. Bizani o'zimizga to'g'ridan-to'g'ri kebam etildi. Mana o'zimga ham qo'ng'iroqlar bo'ldi. Rahmat. Bugungi bizani press-klubimizda sizni bergan amaliy maslahatlaringiz juda ham ko'p, mana shu 300 ming aholimiz uchun ham juda katta foydasi tegdi. Katta rahmat sizga. Endi keyingi so'z navbatini men yer resurslari davlat kadastri qo'mitasining vakiliga bermoqchiman. Hozir aynan mana shu masaladagi munosabatlar qanaqa? Hozirgi shartnoma bilan bog'liq bo'lgan yoki o'zi umuman yer olish tartiblari bo'yicha hujjatlashtirish masalasida qanaqadir bir tushuncha yoki ko'rsatma berib o'tsangiz, marhamat. Kadastr qo'mitasidan men Payziyev. Endi hozir bugungi ko'tarilgan masala bo'yicha boya hammasi aytib o'tildi. Bizadagi o'sha 1 million 94 ming gektar yerga g'alla ekilgan bo'lsa, 834 ming 700 gektarida takroriy ekin rejalashtirilgan. Shundan bugungi kunda hozir 36% yerga, demak 300 ming gektar yerga takroriy ekin o'sha reja bo'yicha ekilgan. Endi hozir ko'p savollar tug'ildi. Qanaqa tartibda oladi? Buni tartibi hali ishlab chiqilmagan. Ikkilamchi ijaraga berish tartibi mana hozir dehqon xo'jaligiga qo'shimcha o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi muhokamaga qo'yildi. Undan tashqari yana ikkinchi qonunimizda o'sha tomorqalarga yer berish bo'yicha muhokama qo'yilgan. Shunda ikkilamchi ijaraga berish masalasi ko'rilgan. Hali tasdiqlangani yo'q. Ikkilamchi ijaraga berganda, demak, o'sha takroriy ekin bug'doyni o'rniga takroriy ekin oladi ekadigan fuqarolarga, endi bu yerda kambag'al deilmaymi, boshqa fuqarolar oladigan bo'lsa, ularga 1 gektardan 10 gektargacha yer beriladi. 1 gektargacha 10 gektargacha yer berilgan bu muayyan muddatga. Balki u 1 yilga oladi, balki fermer bilan shartnomasi 2 yilga oladi. Mana shunaqa tartib hali tasdiqlangani yo'q, lekin loyiha. Demak, tartib yo'q, vaqtinchalik tartib bilan buni berish qanchalik darajada u qonuniy hech qanaqa zarar yetkazim, zarar yo'q bu. Endi bitta tarafdan qarasak, hozir mana press-klub ishtirokchilari gapirib o'tdi, ras kambag'allikni kamaytirib, oldini olib yordam qiladigan bo'lsak, mana Zafar akam aytganday, fermerlar o'sha yaxshi yerlaridan, suvi yetadigan joylaridan 20 sotik, 1 gektar, 2 gektar, o'sha 100 gektarlab, 50 gektarlab yeri bor fermerlar bersa, buni yer solig'i ham to'lamaydi. Boya soliq chetdi, 12% daromad soliq to'laydi. 12% daromad soliq to'lasa, u bechara kambag'allik qanday boy qilamiz? To'g'ri. O'sha uchun o'sha solig'ini ham olish kerak emas. Yerda yagona yer solig'i. Mana masalan, men o'zimda fermer xo'jaligim bor, 10 gektar yerga 3 million, 3.5 million pul to'layman Parkent tumanida. A bu fermer hozir 50%, 60% to'lab bo'ldi, bir xilda 100% to'lab. Undan yer to'g'risida soliq olish talab qilinish kerak emas. Imminda mana shu 300 ming o'sha 300 ming aholi 120 ming gektar. Shuning uchun o'sha soliqchilar ham daromad solig'ini 12%ini olish kerak emas. Mana shunda tartib yaxshi bo'ladi. Katta rahmat. Katta rahmat. Endi hududlarga so'z navbatini beradigan bo'lsak, mana hozir bizda yana markaziy studiyada qatnashayotganlar ham bor. Hozir yana keyin so'z navbatini beramiz vaqtimizga qarab. Qoraqalpog'iston Respublikasi. Hurmatli
Assalomu alaykum. Bugungi press klubimiz bo'yicha munosabatingiz, agar savollaringiz bo'lsa savollaringiz, takliflaringiz bo'lsa takliflaringiz. Faqat juda ham qisqa, vaqtimiz kam. Iltimos. O'zingizni tanishtirib. Marhamat. Alloh rahmat qilsin. Men Ovozingiz yaxshi kelmayapti, mikrofonga yaqinroq turib oling. Iltimos. Hozir opamizda ishtirok etyapti, deputat odnovremen fermer xo'jaligi rahbari deb qo'yilgan o'zimizning opamiz. Endi bu opamizning muammosi muammot bomba emas, endi bu rost so'rayaptiki, bu yerda qishloq xo'jaligi vazirligi, tashqi savdo vazirligi, innovatsion rivojlanish vazirligi, markaziy bank ishtirok etyapti. Hozir opamiz aytadiki, internetda barcha texnika mavjud. Internetda o'rganimizda texnologiyalarni ko'rib havasimiz keladi. Bizlarga endi Markaziy bank o'sha kerakli bo'lgan texnikalarni eng past stavkada, eng arzon stavkada necha foizdan kredit hisobidan shu texnikalarni olib kelib bera oladi. Shunga qalsam bo'ladi deyapti-da, shu texnikani olib kelishlar. Asl kredit asosida olmoqchiman deydi. Endi bu ertaga bug'doy ekish masalasida g'alla ekish masalasida ekish kerak, Turetskiy seyalga olishim kerak deyapti. Sen kimga murojaat qilsam, eng arzon qiymatda olsam bo'ladi deyapti-da, birinchi masalada. Aha. Markaziy bankmish. Xo'p, Markaziy banki buni hozir bizni eshitib turishibdi Markaziy bank, faqat bizda aloqa yaxshi bo'lmaganligi birinchi masala, ikkinchisi vaqtimiz kam bo'lganligi uchun hozirgi murojaatni biz reyestrga kiritamiz, Markaziy bank bilan sizga buni yetkazamiz. Bu murojaatni, shu fermer opaning murojaatini biz yetkazamiz, buni qisqa muddatda tushuntirishini olamiz. Yana taklif bormi? Rahmat. Toshkent viloyatidan bormi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marhamat. Savollar bormi? Savollar, takliflar bormi? Albatta, savol va takliflar bo'lsa, yozma alohida beramiz. Rahmat. Farg'ona viloyati. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli press klub ishtirokchilari, Farg'ona viloyati Rahmonov Qalimjonman. Bugungi ajoyib o'tgan press klubimizda o'zimni bir uchta taklifim bilan ishtirok etmoqchiman. Marhamat. Kambag'allikni oldini olish bo'yicha Farg'ona viloyatida 20 mingdan ortiq fuqaro bo'ladigan bo'lsa, mana bugungi jarayonimizda birinchi bugungi masala bo'lib turgan masala takroriy ekin masalasi bo'yicha bitta narsani aytmoqchi edim. Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligiga bitta taklifim. Bugun mana takroriy ekinni ajratib berilgan 20 sotikmi, 30 sotikmi, 40 sotik yer maydonida mana o'rtacha balbanitet yaxshi sharoitlarga ega bo'lgan suvli yerlardan ham o'rtacha hisobda shu mavsumiy mana shu 2-3 oy davomida 4 million 5 million daromad qilish mumkin. Buni sababi u fermer yeriga borib faqat dukkakli ekin ekish mumkin. O'sha sharoitdan muhitdan kelib chiqib turib. Xo'p, endi bugungilik kunda o'sha yerdan olingan daromad 4 million 5 million olgan daromadim o'sha oilani qaysi davrgacha boqolishi mumkin. Shunda bitta taklifni bermoqchimanki, shu yerlarni ajratish bu yil umuman qilib aytganda shu kambag'allikdan chiqarish uchun 20 sotik 30 sotikdan yerni ajratish qancha yilgacha o'zini oqlashi mumkin agar mana shu hisob kitob bilan bo'ladigan bo'lsa. Demak, hisob kitobimizda 3 million 4 million 5 million daromad topdim, lekin bu oilani 20 sotik 30 sotik yer bilan qaysi paytgacha biz olib chiqib ketishimiz mumkin. Bu bitta masala. Ikkinchi masalani aytmoqchiman. Mana masalan shaxsan siyosiy partiyamiz tomonidan kambag'allikni qisqartirish bo'yicha tumanlardagi amalga oshirilgan ishlar, keyin kerak bo'lsa bitta tumanni misolda o'rganib chiqdim. Misol uchun bitta tumanda kambag'allikka kiritilgan o'sha temir daftariga kiritilgan fuqarolarimizni 25-30% oilaviy sharoiti nogironlari bor, boquvchisini yo'qotgan yoki ayoli bor, yo turmush o'rtog'i bor, yoki uni 2 nafar, 3 nafardan farzandlari bor. Ular mehnatga hech qanday nimasi layoqati yo'q. Endi shunda bitta Nodir akamga taklifim bo'lardi. O'sha xonadonda o'rtacha hisoblaganda 1.5 million 1700 ming nafaqa pullarini olishi mumkin xolos davlat tomonidan. Endi bitta misol uchun bitta xonadonga bordim. O'sha xonadonda o'sha xonadon a'zosining ayol kishi, uning 2 nafar farzandi bor.
ikki nafar farzand ham nuqson bilan tug'ilgan va o'zi ham tibbiy ruhiy holati yaxshi emas. Endi o'sha oilani 1 million 700 ming 200 ming so'm 2 million atrofidagi nafaqa pullari bilan yashash davri qaysi davrgacha cho'zilishi mumkin? Balkim ertaga bu masala bo'yicha ham alohida bir qonunchilikka taklif kirgizib, u oilani boshqa imkoniyat bilan qutqara olmaymiz. Chunki ular mehnat bilan o'zining turmush tarzini yaxshilay olmaydi. Mana shunga ham Nodir akamga taklifim bo'lardi-ki, qonunchilikda o'sha belgilanayotgan pensiya miqdorlarini o'sha oddiy misol o'sha aytganda 2.5 million oylikka ham yetib bormaydi o'sha xonadon bir oylik nafaqa pullari. Mana bo'yicha bir taklifa ishlab chiqilsa, menimcha maqsadga muvofiqroq bo'lar edi. Rahmat. Yana takliflar bormi? Yana bitta taklifim bor. Marhamat. Bor edi. Dem, uni qo'shimcha bir yozma ravishda bersam bo'ladi? Bo'ladi, bo'ladi. Rahmat, Xarimjon aka, rahmat. Endi savollar, takliflarni hammasini biz yozib boramiz, reyestrni yuritamiz. Hozir endi savolga javob berish shart emas. Xorazm viloyati. Xorazm viloyati. Xorazm viloyati, ovozingiz past kelyapti. Assalomu alaykum, eshitilyapti. Marhamat. Biz kamalikdan chiqarish uchun 20 tenge beryapmiz, ajratyapmiz. Ularni maqsadli ishlar nima qilish uchun qanday so'raladi? O'shani kelmaydi, bormaymizmi? O'sha kamalikdan kelmaydi. Ularni yoki o'sha maqsadli bo'lib, kamalikdan qolmaydi. Ikkinchisi, tabiiy ofat bo'lgan paytda balaroq gapiringlar. Tabiiy ofat bo'lgan paytda kambag'allikdan mana olgan kreditni qanday qaytariladi? Yoki bo'lmasa qaytarmaslik ehtimoli bo'ladimi? Demak, kredit olingan, kredit tabiiy ofat natijasida zarar yetdi. Demak, kreditni zarari kimga o'tadi? Shunaqa savolmi? To'g'ri tushundimmi? Komiljon aka, bizni eshitayotgan bo'lsangiz, Markaziy bank. Markaziy bank, Komiljon aka. Demak, Markaziy bank ishtirok hozir aloqa yaxshi emasligi uchun. Savol tushunarli, bu savolni yetkazamiz. Yana taklif. Yana nima takliflar bor? Takliflar bo'lsa, yozma ravishda taqdim qilamiz, voqealar. Rahmat. Xo'p. Hamma viloyatlar bilan gaplashdik. Navoiy viloyati, savollar bormi? Savollar, takliflar. Navoiy viloyati. O'rganay viloyat hokimligi bilan gaplashaman. Yetkazamiz takliflarni. Rahmat. Namangan viloyati. Savol va takliflarni hozir yana jamlayapmiz. Hammasini bitta qilib sizga yetkazamiz. Katta rahmat. Katta rahmat. Endi mana hududlarni deyarli eshitdik. Andijon viloyati aloqaga chiqmadi. Andijon viloyati. Andijon viloyati texnik nosozliklar bilan fermerimiz uzilib qoldi hozir. O'rganib taklif muammolarni yozma ravishda yetkazamiz. Yaxshi. Buxoro viloyati. Takliflar bo'lsa chiqaman. Tushunarli, yaxshi. Rahmat. Endi yana savollar bor, masalalarimiz bor, ochiq qolgan. Endi bu yana men so'z navbatini endi energetika vazirligini O'zneft mahsulot kompaniyasining vakilligiga bermoqchimanki, bu g'alladan bo'shaydigan maydonlarda o'sha yerni tayyorlash ishlari, umuman agrotexnik tadbirlarni amalga oshirish uchun texnikalarni ishlatishda yoqilg'i moylash materiallari bilan ta'minlash masalasi. Shu masala bo'yicha qisqacha axborot bersangiz, marhamat, o'zingizni tanishtirib. Assalomu alaykum, press-klub qatnashchilari. Ismim Dilshod, O'zbek neftigaz jamiyatida ta'minot masalalari bo'yicha bosh mutaxassisman. Qishloq xo'jalik ta'minoti yo'nalish bo'yicha gapiradigan bo'lsam, hozirgi kunda bizda barcha infratuzilma mavjud, ishlab turibdi.
Respublika bo'yicha jami 805 ta fermerlik yoqilg'i tarqatish shoxobchalarimiz mavjud. Shular orqali hozirgi kundagi barcha qishloq xo'jalik agrotexnik tadbirlarga yoqilg'i yetkazib berilyapti o'z muddatlarida. Yana nima misol uchun mana haqiqatdan oladigan bo'lsak, takroriy ekinlik 858 000 gektar maydon rejalashtirilgan bo'lib, shunga bugungi kunda dastlabki hisob kitoblari bo'yicha 84 mingdan ziyod yoqilg'i mahsulotlari talab etiladi, ham distopliva talab etiladi. Shundan bugungi kunda bizda 100 mingdan ortiq neft bazalarimizda zaxiralarimiz mavjud. Bundan tashqari zavod neftni qancha zavodlarimizda 80 mingdan ortiq yoqilg'imiz mavjud. Hech qanaqa yetkazib berish muammolar bo'lishmaydi. Endi Dilshod aka, rahmat. Savolda. Dehqon yoki fermer sararkani shu yoqilg'i moylash materialini qanchadan sotib olish kerak? Qanchadan sotib oladi? Buning narxi qancha? Narxi bo'yicha aytadigan bo'lsak, 1 litrnimi, 1 tonnasini shuni ayting. Narxi bo'yicha gapiradigan bo'lsam, prezidentimizning 4664-chi sonli qarorlari bor. Bundan tashqari respublika inqirozga qarshi komissiyasining bayonnomalari bo'yicha bugungi kunda distoplivamiz, ya'ni dizel yoqilg'imiz o'rtacha birja kotirovka narxlarida yetkazib beriladi. Bozor mexanizmiga to'liq o'tganligi sababli birjaga ishtirok etish shart emas. Ortiqcha ovogarchilik bo'lmaydi fermer xo'jaliklarida. To'g'ridan-to'g'ri shartnoma asosida o'rtacha birja shartnomalar asosida yetkazib beriladi. U narx qancha? Hozirgi kunda bugun bu haftada oddiy dizel yoqilg'imiz narxi 5993 so'm. Eko rusumli dizel yoqilg'isi narxi 6222 so'm. Demak, 1 kilosi. 1 kilosi. Da. Kilosi. Litrga aylantiradigan bo'lsak, 5000 bilan 5200 atroflarida bo'ladi. Bu birjadagi kotirovkadagi o'rtacha narx. Endi savol. Bu birjadagi kotirovkadagi narx joyidagi oxirgi iste'molchiga borib yetib borguncha narxi o'zgarishi o'zgarmaydi. Demak, o'zgarmaydi. Demak, oxirgi sotib oladigan o'sha traktorga sotib iste'molchiga boradigan narx shu. Yerni haydatadigan dehqonimiz shu 5993 so'mdan olishi mumkin. Agar iltimos bo'lardi, shu ma'lumotlarni bizga qaysi manbadan olishimizni va biz o'zimizni elektoratimiz vakillariga, fermerlarimizga, dehqonlarimizga yetkazib borishimiz kerak, yaxshi bo'lardi. Katta rahmat sizga. Endi biz bugungi press klubimizga yana bandlik va mehnat munosabatlari vazirligidan vakilni taklif qilganmiz. Bular hozir shu aholini kambag'allikdan chiqarish yo'nalishi bo'yicha nima ishlar amalga oshirilayotganligi to'g'risida qisqa axborot beradi. Marhamat. Assalomu alaykum. Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi bosh mutaxassisi Jalol Rashidovman. Ana koronavirus pandemiyasi davrida o'sha yuzaga kelgan ishsizlik darajasini pasaytirish maqsadida Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi o'sha asosiy ustuvor yo'nalishlarimizni belgilab olganmiz. 2020 yil davomida aholi bandligiga ko'maklashish markazlari tomonidan qariyb o'sha 753 mingga yaqin aholimizga bandlik xizmatlarini ko'rsatish belgilangan. Shular haqida qisqacha to'xtalib o'taman. Birinchi navbatda ishga joylashtirish masalasi, ikkinchi navbatda belgilangan yo'nalishimiz haq to'lanadigan jamoat ishlarini tashkil etish, uchinchi belgilangan yo'nalishimiz ishsizlikni, ya'ni o'sha subsidiyalar ajratish orqali aholining bandligini ta'minlash, keyin belgilanganimiz yana yo'nalishimiz kasbga o'qitishni tashkil etishimiz kerak ishsizlar bilan. Kasbga o'qitish, qayta tayyorlash va yana ishsizlarni ijtimoiy himoya qilish masalasi. Mana shu yo'nalishda ishlar olib borilyapti. Hozir aytib o'tildi, bevosita o'sha asosiy urg'u mana shu pandemiya davrida, o'sha ko'rilayotgan karantin choralari davrida ko'p ish o'rinlari qisqarishiga olib keldi. Birinchi navbatda o'sha jamoat ishlarini tashkil etish bo'yicha ishlar olib borilyapti. Bu qanday olib boriladi? Jamoat ishlari o'sha byudjet tashkilotlari, fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organlari tomonidan jamoat ishlariga jalb qilingan ishsizlar uchun. Sizga bitta savol bersam maylimi? Hozir mana taxminan bir oycha oldin vazirliklar tomonidan o'sha boya ham aytib o'tdim, 2 milliondan oshdi bizani ishsizlarimizga bayonot berildi. Hozir mana bir oy vaqt ichida yana o'zgarish bo'ldimi bu yo'nalishda? U bizani ishsizlarimiz soni 2 milliondan oshdimi yoki kamayish holati yuzaga keldimi? Bu ish tahlilingiz bormi? Ishsizlik darajasini biz o'sha
xalqaro mehnat tashkilotining tavsiyalariga asosan berilgan tavsiya asosida doimiy ravishda o'sha har chorakda o'tkazilayotgan monitoring natijasini olib boramiz. Lekin ishsizlarni rasman mehnat organlariga murojaat qilishi bu o'tgan yilda shu davr bilan solishtirganimizda 2-2.5 barobar, ayrim hududlarda 3 barobargacha oshdi murojaatlar soni hududlarda. Bu hududni o'sha holatidan kelib chiqib, misol uchun mana sanoatlashgan hududlarimiz bor, qishloq xo'jaligi yo'nalishida rivojlangan hududlar bor. O'sha hududdan kelib chiqib murojaatlar soni oshdi. Doimiy bu bandlik masalasi bizani o'sha vazirligimizda ichki nazorat olib borilayotgan vaqtda o'sha yo'nalishlar bo'yicha nazoratda turadi, monitoringda bo'ladi. Undan tashqari biz har bitta hududimizga vazirligimizda rahbariyatidan undan tashqari tizim tashkilotidagi rahbarlarni hududlarga biriktirilgan holda belgilab olgan yo'nalishlarimiz bo'yicha doimiy kunlik nazoratga olgan holda ishlar tashkil qilinyapti. Katta rahmat. Joyingizni egallab olishingiz mumkin. Endi bizda menimcha onlayn ishtirok etayotganlardan Toshkent davlat agrar universiteti ham bo'lsa kerak. Menimcha agrar universitetdan bormi? Marhamat, assalomu alaykum. Bugungi press-klubimiz bo'yicha o'zingiz munosabatingizni bildirsangiz va takliflaringiz, tavsiyalaringiz bo'yicha munosabat bildirsangiz, marhamat. Eshitdim. Mana bu kambag'alchilikni tugatish, kamaytirish maqsadida davlatimiz tomonidan mana shu qaror qabul qilingan ekan, ularga yer biriktirib berish bu katta yutuq. Ana shu takroriy ekin bo'yicha 2017-yilda prezidentimizning qarori chiqqan. Ana shu yildan boshlab mana bu bug'doydan bo'shaydigan yerlarda hozirgi vaqtda qishloq xo'jalik ekinlari, qolaversa sabzavot va kartoshka yetishtirilmoqda. Bu katta yutug'imiz. Endi bu kambag'allarga 20 sotigacha va undan ko'p yerlarni birlashtirib, biriktirib berish to'g'risidagi fikr mulohazalarini eshitdim va menda ham bir fikr tug'ildi. Bo'lsa, mana shu biriktirib berilgan yerga 5 yil mobaynida kambag'allardan hech qanday nalog olinmasa, soliq olinmasa. Ana bular 5 yil mobaynida ancha o'zini o'nglab oladi va 5 yildan keyin ana qancha soliq to'lashi lozim bo'ladigan bo'lsa, to'lab bular nima deydi? Mana bu kambag'alchilikdan chiqib ketgan bo'larmidi? Bizning taklifimiz shu. Va bunga qo'shimcha qilib, mana bu ortiq qilib Zafar akani fikrlariga qo'shilaman. Katta rahmat. Bugungi bizani press klubimizda ishtirok etayotganingizlar uchun, o'zingiz shunday qimmatli fikrlaringizni bildirganingiz uchun alohida rahmat aytamiz. Keyingi bizani taklif qilgan idoramiz bu O'z kimyo sanoat aksiyadorlik jamiyatidan. Marhamat. Birinchi savol, bizda shu takroriy ekinlarni ekish uchun mineral o'g'itlar zaxiramiz yetarlimi? Bir, ikkinchisi uni narxlari qanaqa hozir? O'sha kimyoviy o'g'itlarning turlari bo'yicha bu chakana savdoda agar sizda shu ma'lumotlar bo'lsa, aytsangiz, marhamat. Maskani ichib qo'yasiz. Yo'q, normal. Mayli. Abdullayev G'ayrat ismim, kimyo sanoat boshqarma boshlig' o'rinbosari ishlayman. Hozir hisobladim, 120 ming gektar yerga o'zi agar turistlardan bersa, Zafar aka biladi, bir 40 ming 45 ming tonna ol kerak. Kimyo sanoatda bir kunda agar 3ta turdagi o'g'itni hisoblab aytsak, 10 ming tonna o'g'it ishlab chiqariladi. И бізді технологический складта хамеша 20-25 мін тонна оғытты запасы бар. Бұ дегені 48 мін тонна болады ма, 50 мін тонна оғытты, агар запасы білен 3 күнлік ішіліп шығарыладыға мақсылады. Икіншіден нархы бойынша 2018 жылдан бері кимия санаты ем, оша минерал оғытлары сатышты базар мұнасабатларға өткен, біз бейвасыда биржа арқалы мақсадлар сатамыз. O'sha ishlab chiqarilgan mahsulotlarga 10%gacha rentabillik darajasida birjaga savdoga chiqariladi. Bu degani hozirgi kunda o'g'itimiz narxi azotli o'g'itlar 1 million 900 ming so'mdan chiqarilyapti birjaga. Bu tonnasi. 1 tonnasida, 1 tonnasi. Kilosi 1900 so'm bo'ladi. Fosforli o'g'itlarimiz 4 million so'mdan birja savdolariga qo'yilyapti. Endi yetkazib beruvchi o'g'itni aslida o'sha kecha gaplashganda aytdim, 2016-yilda tashkil topgan O'zagro kimyo himoya degan tashkilot bu o'g'it siyosatini yuritadi qishloq xo'jaligi bo'yicha, boshqa bo'yicha. Undan tashqari hozir
100'dan ortak klaster hocalıkları tashkil topildi. Undan tashqari biz mana hozir shu yilga agar statistik ma'lumotlar aytadigan bo'lsa, xususiy tadbirkorlarimiz tomonidan mana shu oxirgi 6 oyda 350 ming tonna fizik qoldagi bu 600-700 milliard so'mlik o'g'itlar sotib olinib, o'sha joylarda magazinlarda, boshqa nima deydi, do'konlarda faoliyatini yuritib kelyapti. Bu o'g'it yaxshi nima deydi, talab etiladigan viloyatlarda ham analiz bor. Misol uchun bizda Farg'ona viloyati, Surxondaryo, Samarqand, Xorazm viloyatlarida bu xususiy tadbirkorliklar juda yaxshi shakllangan. Kerak bo'lsa o'sha O'zagro kimyo himoya bilan raqobatda ham bo'ladi. Lekin mana bu Sirdaryo, Jizzax, yana bir ikkita viloyatlarda o'sha o'g'itni olib borib yetkazib, endi savdosini qiladigan infratuzilma obyektlari ham yo'q, kam. Oxirgi iste'molchi yetkazib berish bo'yicha zanjir oxirigacha mustahkam emas. Demak, vodiy viloyatlarida bu juda ham avvaldan tizim borligi uchun, talab yuqoriligi uchun rivojlangan bu tizim. Rivojlangan, boshqa hududlarda sal bu yo'nalish bo'yicha kamroq. Kamroq. O'shaning uchun hozir mana 1,5 soat, 2 soat davomida o'tirib, eshitib o'tiribman. Haqiqatan bu yerga yig'ilishdan maqsad masalani yechish kerak bo'lsa, hozir tartib bo'yicha gapirildi. Vaqtinchalik boshqa bo'yicha gapirildi, lekin masala hozircha yechilgani yo'q. O'sha kambag'allikdan chiqarish bo'ladimi 300 ming gektarni tizimla. Mana endi sal vaqtlaringizni olaman. Paxtaqallarni tizimi bor-da. Unga davlat 5% kredit ham beradi. Resursini ham yetkazib joyigacha olib borib qo'yadi. Boshqa bo'ladi. Vaholanki hozir paxta klasterlarga, boshqaga o'tyapti. Buni ham o'shanaqa tizim qilsak, nima 300 ming, 120 ming gektar, 300 ming aholi hech narsa emas. Bu tizimni tesis qilib, ertaga hozir buni vaqti o'tdi. Qachon ekadi buni? Qachon resursini olib borib beradi? Ertaga razmeshina tayyor bo'lgandan keyin hozir oktyabr oyida o'sha joyga yo g'allani yana qayta ekish kerak bo'ladi, yo paxtani shudgorni qilish kerak bo'ladi. Bu mahsulot olish kerak bu narsa. O'shaning uchun. To'g'ri gapirasiz. Katta rahmat. G'ayrat aka, endi bizani asosiy bu savolni keltirib chiqargani, o'zi umuman sizga taklif qilganimizdan maqsad shu ediki, ba'zi hududlarda o'sha sezon payt deymiz, mavsum paytda o'sha kimyoviy vositalarni, mineral o'g'itlarni narxini keskin oshib ketishi yoki qo'ldan qo'lga o'tishi holatlari bu afsuski bor. Shu uchun respublikani vakili sifatida, shu narsani mutasaddi bir idora sifatida bizni sizni fikrlaringizni bizni xalqqa yetkazishimiz maqsad. To'g'ri, masalani ayrimlari o'zini javobini topdi, ayrim masalalar. Ayrim masalalar ochiq qoldi. Bu masalalarni yechish uchun ham, bugungi savolni ko'tarib qo'yish uchun ham bugungi bizni platformani yaratganmiz. Shu uchun tashrifingiz uchun katta rahmat. Endi bizda Tashqi savdo va investitsiya vazirligi onlayn ishtirok etish kerak edi, ishtirok etyaptimi? Investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi. Mirnosirov korporat sektor mudiri. Mirpolat aka, savol shundayki, sizlarni taklif qilishimizdan maqsad mana 120 ming gektar maydonda bizni o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan 300 mingdan oshiq aholimiz mahsulot yetishtiradi. Bu mahsulotni bozorini topish masalasi bo'yicha o'zi umuman O'zbekistonda eksportni rivojlantirish bo'yicha takroriy ekinlarga tashqi bozori talabi bo'yicha bizda bir aniq yechimlar, bir yangi bir yo'nalishlar bormi avvalgidan bir farqli ravishda? Marhamat, shular bo'yicha bir axborot bersangiz. Aholi shunda bo'yicha ularni eksportga chiqarish imkoniyati bor, chunki jahon bozorida talablar bor. Bizga shu yetishtirayotgan mahsulotlar bo'yicha baholasa ma'lumotlar yig'ib umumlashtirilgandan keyin eksport bozorlarida qidiriladi va amalga oshiriladi eksport. Rahmat. Endi savol sal boshqacharoq man qo'ysam, mahsulot dalada yetishtiriladi. Mahalladagi odam u mahsulotni ishlab chiqaradi. Lekin uni sotib olib chet elga olib chiqish bo'yicha bu katta tizim. Tashqarida bizani mahsulotga talab bor. O'sha bizani jarayonni oxirgi nuqtasi, bizda ishlab chiqaruvchi bor. Ishlab chiqa o'sha jarayonni o'rtasidagi zanjirni bir-biriga bog'lash uchun
investitsiya va tashqi savdo vazirligi hozirgi kunda birorta ish qildimi? Aynan mana shu 300 mingta xonadon bo'yicha. Albatta, ministr vazirligida har bir hududga, har bir tumanga chiqib bu narsani o'rgandim bu masala. Hamda shu yirik eksportyorlar, ya'ni eksport amalga oshirgan korxonalarga ular va dehqonlar orasida kooperatsiyani bog'lab, ularni bir-biriga bog'lab qo'yib, o'sha mahsulotlarni jamlab turib eksportga chiqarish masalasi ko'tarildi va ko'rib chiqib o'rganildi. Va bu ish davom ettirilyapti. Katta rahmat. Bugungi press-klubimizga biz veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish qo'mitasidan taklif qilganmiz. Keling, marhamat. Men veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish davlat qo'mitasida boshqaruv boshlig'i bo'lib ishlayman, Zulfiqor Murod Xuramovichman. Murod aka, men sizga savol bermoqchiman, savol vaqt iqtisod qilish uchun. Mana ko'p takror yekunlaydigan maydonlarni biz ko'radigan bo'lsak, mana razmishenie qilinadi, reja qilinadi, boshqa qilinadi-da. Ko'p holatda u ekinni ekasan, bu ekinni ekmaysan degan qat'iy talablar bo'ladi. Hokimliklar tomonidan yoki qishloq xo'jalik bo'limlari tomonidan yoki qaysidir bir o'sha shug'ullanadigan hududga biriktirilgan vakillar tomonidan savollar bo'ladi. Endi bizda chorvachilik uchun asosiy kerakli narsa bu oziqqa mahsulotlar. Bizda o'zi kunjara, masalan, paxtani shiroti yoki bo'lmasa kunjara mahsulotlarimiz bizda o'sha chorvachilik uchun yetarli ishlab chiqarilyaptimi? Bizda qanchalik darajada shu oziqqa ekinlarni ekishga, masalan, makka jo'xorini ekishga qanchalik darajada talab bor? Va buni ekish uchun fermerlarimizga, dehqonlarimizga qanchalik darajada imkoniyatlar yaratishga sizlarning qo'mita harakat qilyapti. Endi bizdagi nima bo'yicha, ma'lumotlar bo'yicha ko'p bir bizani fermerlarimiz ham, o'zi umuman ko'pchilik dehqonchilik bilan shug'ullanadigan elektoratimiz vakillari aytadiki, menga makka jo'xori ekadigan bo'lsam deydi, menga ekmagan deb aytadi. Boshqa ekin ekin deydi. U boshqa ekinni men sota olmayman deydi. Makka jo'xorini eksam deydi, men juda bo'lmaganda molga beraman, sutimni narxi arzon bo'ladi deydi. Molimni yaxshi boqaman deydi. Shu sohani bir egasi sifatida, shu sohaga bir jonkuyar shaxs sifatida siz nima deysiz? Mana shu ishimiz to'g'rimi yoki o'zi umuman bu yo'nalish bo'yicha vaziyat qanaqa o'zasida? Bu vaziyat bo'yicha men sizga qisqa qilib aytsam, chorvachilikda doim biz qishloq suv xo'jalik vazirligi bilan, qishloq xo'jalik vazirligi bilan biz birgalikda yer maydonlarini hisob-kitob qilib borganmiz. Umuman har bir sohani rivojlantirayotganda bahona yoki bir nima deydi, bahona kerak emas tadbirkorga. Tadbirkor qanday bo'lsa ham har bir kunda qadriga, har bir soat qadriga yetish kerak. Shuning uchun biz chorvachilik sohasi bo'yicha gapiraman, o'zimiz xo'jaliklar bo'yicha bizda chorvadorlar erta bahordan asosiy ekinlarga, asosiy ekin maydonlariga asosiy ekinlar ekadi. Bu asosan oziqqa ekinlar. Makka jo'xori, xashaki lavlagi yoki bahorgi beda ekadi. Undan keyingi maydonlarga ikkinchi biz hosilni olish uchun maqsad qilamiz, takroriy ekin. Takroriy ekin vaqtimizda bizda asosiy maydonlarimizda band bo'ladi, chunki birinchi ekkan pishmagan bo'ladi. Shuning uchun ikkinchi bir fermerlar bilan shartnoma asosida yoki qaysidir bir shartlarga ko'nganda bir-biriga yordam sifatida takroriy ekin sifatida hozirgi makka jo'xorini silish uchun ekadi. Eng asos 80% silish uchun ekadi, sababi 90 kun 100 kunda silishga biz makka jo'xorini yetishtirib olamiz. 120-130 kunda makka jo'xori don uchun pishadi. Shuning uchun takroriy ekinga ko'proq donni biz tavsiya qilmaymiz. Keyin undan keyingi davrda biz sentyabr, oktyabr oylarida yana shu mollarimizga talabdan kelib chiqib o'zimiz tayyorgarligimiz qilgan jarayonda biz oraliq ekinlarni ekib olamiz. Bu 2-1 yilda 2-2.5 marta hosil yetishtirish uchun O'zbekistonda sharoit bor degan chorvadorlar uchun. Shu imkoniyatdan kelib chiqib bizlarga qoramollarimizga agar biz sut yo'nalishida bo'lsak shuni 70%-80%gacha silish senaj beramiz. Undan keyin qolgan bir 5%da xashaki lavlarga beramiz. 10-15%da bizda omiqda yem hisoblanadi. Bu siz aytayotgan boya shirot shuluhi, bular paxtadan olinadigan asosiy mahsulot hisoblanadi. Sut jarayonida biz ko'p ishlatmaymiz buni. Chunki biz balanslashtirilgan, to'yintirilgan premikslarga boy mahsulot olish uchun ishlatiladigan yemlarni qo'shib ishlatamiz. Bular qaysidir anaqalarda tadbirkorlarimiz aholimizda olib ishlatyapti. Ular birjalarga qo'yiladi, birja narxlarida chiqadi.
o'shalardan kelib chiqadi Omoqda yemda. Murod aka, demak, Omoqda yem biz hozir demak amaliyotda kamroq foydalanib, biz ko'proq sinash, sevoz, mana shu oziqa ekinlarini o'sha ekin maydonlarimizdan yetishtirilgan oziqa mahsulotlari hisobiga biz chorvachiligimizni rivojlantiryapmiz. To'g'rimi? Endi bu yo'nalishda hozirgi to'sqinliklar afsuski bor. Hozir siz shu sohani bir himoyachi sifatida oziqa ekinlarini arzon tan narxda yetishtirilishini tarafdori sifatida bizani yetishtirayotgan chorvachilik mahsulotlarimiz, go'sht, sut mahsulotlarimizni arzon bo'lishini ta'minlash maqsadida shu yo'nalishda bir dehqonlarimizga, fermerlarimizga qarshilik qilayotganligi nima munosabat bildirasiz? Bizda hozircha qarshilik bo'lmayapti. Sababi tadbirkorlarimiz, u chunki tadbirkor emas. Bu yerda men qarshilik yo'q deb aytayotganingiz men bilmadim, lekin bizda o'zimizni mahalliy kengash deputatlarining ko'pchiligi murojaat bo'ladiki, hokim aytadi deydi, makka jo'xori ekmaysan deydi. Yoki bo'lmasa takroriy ekin maydonini beradida, yo'q, bu yerda sen mana bu sabzavotni ekasan. Sabzavotni men sotadigan joyim yo'q deydi. Sabzavotni sotadigan joyim yo'q deydi. Lekin molim bor, molimga men oziqa yetishtirishim kerak deydi. Yoki palon ferma bilan men shartnoma tuzganman deydi, o'shanga yetkazib berishim kerak. Yoki unda tadbirkorlar birdaniga tadbirkorligini to'xtatdi, chunki sigirga, qo'yga, molga har kunga belgilangan ovqatni bermasa, tadbirkor bankrot bo'ladi. Shuning uchun maksimum ekishga harakat qiladi. Demak, siz boshqa ekinlarda ekish mumkin emas. Qanday qilib ekadi? Boshqa ekinni ekib molga hashak bermasa qanday bo'ladi? U gap boshqa tomonda, men savollasam boshqacharoq. Noto'g'ri tushunganda, agar yerlarga paxta, g'alla ekish jarayonlari kuzatilayotgan bo'lsa, paxta g'alla emas. Bu prezidentimiz qarori bilan qat'iy taqiqlangan. Paxta g'alla maydonlari emas, masalan, sabzavot maydonlari, takroriy ekin ekiladigan maydonlarga u qat'iy razmishenie bo'yicha mana buni ekasan deb turib, hali uni sotadigan manbasi aniqlanmasdan yoki boshqa manbasi aniqlanmasdan turib ekadi. Lekin hozir bu chorvachilik uchun oziqa mahsulotlariga talab bor. Manba bor, moliyaviy hisob kitobi hammasi qilingan bo'lib turib, tayyor bu narsaga yo'l berilmayaptida, sabzavot ekasan yoki kartoshka ekasan yoki boshqa ekasan deb turib, uni dehqonni biz qiynayapmiz. Shu holat to'g'rimi yoki siz haqiqatdan to'g'ri savol beryapsiz. Faqat biz chorvachilik bo'yicha ketyapmiz. Bizda asosiy ekin maydonlarimizda beda makka jo'xori turadi. Bizda takroriy kuzatilmaydi chorvachilik fermalar yerda. Takroriy kuzatiladigan chorvachilik fermer xo'jaliklari yerga maksimum silos uchun makka ekadi, chunki boshqa ekinni ekolmaydi, bundan boshqa narsa ololmaydi. To'g'risini agar boshqa boya sabzavot borku, bular qishloq xo'jaligidagi bo'shagan yerlarga ekilishi mumkin. Bizda chorvadada unga xarajat qilolmaydi, chunki moliga bermasa hech narsa faoliyat to'xtatadi birdaniga. Bilasizku, mol sotib yuboradi yoki to'xtatadi yoki boyagidek murojaat qiladi katta joylarga. Zafar aka, shu yo'nalish bo'yicha sizda qanaqa fikr bor? Men savolim yoki tushunarli savol tushuntirib beraman. Ekinlarni joylashtirishda boya yana anaqa qilib aytib o'taman, u avvalambor fermerni taklifiga asosan bo'ladi. O'zi birinchi o'chirda to'g'ri aytyapsiz, har xil joylarda bir tushunmovchiliklar bo'lib qoladi. Boyagi aytganingizdek, o'sha fermer xo'jaligini o'zini qaramoqda hali moli bo'ladi, boshqasi bo'ladi, lekin u meva sabzavotga ixtisoslashgan tuman. Boyagi aytganingizdek, fermer yoki o'sha sektor boshlig'i keladi-da, yo'q, san o'sha belgilangan sabzavotni yoki o'sha belgilangan ekinni ekasan, o'sha makka jo'xorini ekmaysan degan bo'ladi. Lekin boya aytganimdek, o'sha ekinlarni joylashtirishda o'sha anaqani olish kerak, anaqani inobatga olish kerak, lekin bir xil joylarda to'g'ri o'sha bir qandaydir tushunmovchilik bilan inobatga olinmasdan o'tib ketadigan joylari bo'lgan. Lekin har bir o'sha fermer xo'jaligida o'sha boshqa ekinlar uchun gektar baribir o'sha anaqasi qoldiriladi. U bunchiz iloji yo'q uning. Katta rahmat. Masalan, bitta 200 ming gektar mana hozir 858 ming gektar deb o'tgan bo'lsa, 200 ming gektar jo'xori bilan silosga yer ajratiladi. 25%ni tashkil etadi. Rahmat. Murod aka, agar boshqa qo'shimchalar bo'lmasa, joyingizga kelib olishingiz mumkin. Rahmat sizga. Suv xo'jaligi vazirligidan bir marhamat. Endi sizga savol. Qisqa savol javobga o'tib ketganim sababi vaqt nuqtai nazaridan hozir bizda bu takroriy ekinlarni ekish uchun suv resurslarimizni yetarlilik darajasi qanaqa? O'zi suv bilan bog'liq masalalarda dehqonlarimizda muammo bo'lmaydimi? Ayniqsa shu 300 mingta bizani muhtaram prezidentimiz ta'kidlagan qatlamni mahsulot yetishtirishda muammo bo'lmaydimi? Bu qat'iy nazoratga olingan misol tomonidan.
Assalomu alaykum, hurmatli press-klub ishtirokchilari. Hozir bu muhokamalardan kelib chiqib shuni aytmoqchimanki, hozir ko'pchilikning xabari bor. Bu yil 2020 yil o'tgan o'zi kuz-qish davrida yog'ingarchilik miqdorini kam bo'lganligi sababli O'zgidromet markazidan berilgan ma'lumotlarga asosan bir 15-20% suv taqqisligi kuzatilishi bashorat qilinganda haqiqatdan bugungi kunda suv tanqisligi ko'p hududlarda asosan mana Sirdaryo havzasida kuzatilyapti. Jumladan mana Andijon suv omborida suv zaxiramiz o'tgan yil ham o'zi juda kam suv kelgan uchun suv bu yil kam yig'ilgan, hozir kelishi ham juda kamayib ketyapti. Bundan tashqari o'sha vodiydagi Karkidon suv ombori, Rezak soy, Jidali soy, Toshkent viloyatidan asosiy suv ta'minoti va chorva suv omborlarida ham kelish ozgina ko'p yillik me'yorlarga nisbatan kam. Shundan kelib chiqib Vazirlar Mahkamasi tomonidan 1-iyunda suv tanqisligini 2020 yil yozgi sug'orish mavsumida ekin maydonlarini suv bilan ishlashni ta'minlash va suv tanqisligini oldini olishga qaratilgan kechiktirib bo'lmaydigan chora tadbirlar to'g'risidagi 344 son qaror qabul qilindi. Bunga suv tanqisligi sharoitida biz birinchi navbatda qilinadigan ishlar, ko'riladigan chora tadbirlar belgilab berildi. Shu to'g'ri ta'kidlab o'tganda hozir 120 000 gektarda kichkina maydonlarda 40 sotik deyilyapti, 20 sotik bo'lib berilishi bu 300 mingta xonadonga suv ta'minotida ancha qiyinchiliklar keltirib chiqaradi. Chunki har kim o'ziga moslab har xil ekin ekkan sharoitda ularning sug'orish mavsumi, sug'orish davomi bir xil bo'lmasligi uchun, bir xil bo'lmagani uchun suv ta'minotida ancha qiyinchiliklar kelib chiqishi mumkin. Mana sizga bitta savol, mayli hozir axborotni berdingiz. Sardoba suv omboridagi bo'lgan hodisa bizni qishloq xo'jaligimizdagi o'sha aynan takroriy ekinga qanchalik darajada bu ta'sir qiladi? Juda necha foizga Sardoba suv omborini nimasi o'sha qaysi viloyatlarimizda o'sha qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirishimizga necha foiz ta'sir qiladi? Hozir Jizzax viloyatidan ham to'g'ri savol ko'tarildi, shu to'g'ri eshitilmagan bo'lsa ham muammoni mazmuni tushunarli bo'ldi. Hozir Sardoba suv omborida kuzatilgan oqibat, texnik oqibat natijasida bizni kanallarimiz ham to'liq ishdan chiqqan edi. Bugungi kunda hozir asosiy kanallarimiz, undan suv chiqaradigan asosiy kanallarimiz ta'mirlanib joyiga o'z holiga keltirildi va bugungi kunda hozir suv yetkazib berishi to'liq yo'lga qo'yildi. Faqat ichki kanallarimizda ozgina masala bo'lyapti, bu ham 1-2 kunda tugatilib o'z joyiga tushadi. Lekin suv omborida yig'ilgan suvning ko'p asosiy qismi chiqib ketgani uchun hozir o'tgan yillarga nisbatan kamroq suv beryapmiz. O'shanga raqamlar bilan aytadigan bo'lsak, o'tgan yil shu paytlarga 70 kub metr suv chiqaradigan bo'lsak, bu yil hozirgi kunda 45 kub suv chiqaryapmiz. Bu yerda 60-70% tashkil qiladi. O'shanga mos ravishda 30-40% suv ta'minotimiz salohir bo'lishi mumkin o'sha hududlarda. Bo'lishi mumkinmi yoki aniq bo'ladimi shu narsa? Chunki aniq bo'ladi. Chunki sizda hisob-kitob bor, siz suv xo'jaligi vazirligini vakilisiz. Demak, siz hozir prognozingiz bo'yicha, demak, suv ta'mini o'sha Sardoba suv omboridagi sodir bo'lgan hodisa mahsulot yetishtirishimizga Jizzax va Sirdaryo viloyatlarida 40% ta'sir, salbiy ta'sir ko'rsatadi demoqchimisiz? Hozir Sardoba suv omboridan chiqadigan suv 40% kam bo'lgan bilan, lekin boya qarorda belgilangan chora tadbirlar natijasida bu yerda aniq ko'rsatilgan yetishmaydigan suv miqdorini qaysi manbadan qoplashimiz mumkin. Shunga asosan mablag' ajratildi davlat byudjetidan. Uni hisobiga ko'chma dizel 31 milliard respublika bo'yicha mablag' ajratilib, 2000 dona respublika bo'yicha ko'chma dizel nasos agregatlari va boshqa turdagi agregatlar nasoslar sotib olindi. Hozirgi kunda o'sha talab bor joyga, suv yetishmaydigan joylarga, kanallarda suv sathi past bo'lgan joylarga o'rnatilyapti. Bundan tashqari kollektor drenaj tarmoqlaridan qo'shimcha suv olish choralari ko'rilyapti. O'shaning hisobiga o'sha hozir suv omboriga bog'langan Mirzacho'l, Arnasoy, Do'stlik tumanlarida asosan o'sha nasoslar qo'yib, masalani yechishga harakat qilyapmiz. Bu degani 40% emas, bir 15-20% suv tanqisligi kuzatilishi mumkin. Demak, butun boshli katta Sardobani suvini ketishi bu bor yo'g'i bizga 15% ta'sir qiladi demoqchimisiz? Hozirgi sharoitda buni ko'plab omillari bor. Suvdan foydalanishda
tejab teriga foydalanish ancha o'zining samarasini berishi mumkin. Hozirgi suv omborida suv zaxirasi oldin butunlay to'xtatilardi kirish, faqat chiqish berilardi. Hozirgi kunda suv omboriga kirish kanal orqali berib turilibdi. Bugun erta hozir asosiy berga suv keladigan transchegaraviy manba Sirdaryodan. Hozir qo'shni davlatlar bilan muzokaralar yakuniga yetib qoldi. Shu qo'shni davlatlardan qo'shimcha suv omboridan suv chiqarish orqali bu masalalar to'liq ertangidan hal bo'ladi. Rahmat. Marhamat, joyingizni egallashingiz mumkin. Bizda yana kimda savollar bor? Marhamat, hozir fermerlik kengashidan O'zbekiston fermer, dehqon va tomorqa yer egalari kengashini vakili ham bugun taklif qilganmiz. Endi o'zimiz bilan hamkorlikda ishlaydigan tashkilot bo'lganligi uchun biz so'z oxiriga olib qo'ygan edik. Marhamat. So'z oxiriga gapiradi. Rahmat. Marhamat. Endi bitta narsa muhokamada shu sohani ichida mana Zafarjon bilan juda ko'p vazirlik tizimida ham, viloyat tizimida ham ishlaganman. Albatta, yangilik yaratilayotgan, yangilik joriy etilayotgan paytda qandaydir muammolar bo'lishi aniq. Buning tagida negizida nima yotibdi? Birinchidan, mana mahalla vazirligimiz ham yangi. Nima uchun kambag'allikni qisqartirish shu takroriy ekinga bog'landi? Buni joyida biz mana shu tomorqaga ekin ektirayotgan paytda guvohi bo'ldik. O'zi kambag'al kim degan savol ham o'sha yerda javob topdi. Bir tomorqada 2-3 marta hosil olib 50-60 million so'm daromad olayotgan bir paytda qo'shni xonadonni shunday tashlab qo'ygani bu kambag'allik darajasi, dangasalik darajasi bilan belgilandi. Endi bu takroriy ekinni maydonlarni bo'lib berish nimaga olib kelyapti? Pandemiya sharoitidan hammamiz guvohi bo'ldik. Xafa bo'lmasin, ko'p xonadonlarda odamlar o'tirib zerikib ketdi. Kuyov kelin bilan janjallashishga oqibatga kelib qoldi yoki qaynota haligi qaynona bilan bir-biriga bog'lanib qolgan paytda biz guvoh bo'ldikki, o'sha tomorqada andormon bo'lgan xonadonda tinchlik xotirjamlik bo'ldi. Bu masala ham 300 ming gektar ham o'sha mahallada tinchlikni, totuvlikni olib kelishiga sababchi bo'lyapti, omil yaratyapti. Endi umumiy xulosa qiladigan bo'lsak, bu yerda Nodirjon aka to'g'ri masalani ko'tardi. Bizda ba'zi viloyatlarimiz avgust oyida g'alla ekishni boshlaydi. Mana Qoraqalpog'iston Respublikasi Zafarjon adashmasin. Endi bu takroriy ekish muddatlari degan narsa bu. Biz hamma maydonga kartoshkani ekib qo'ydik. Lekin kartoshkani ekish va pishish muddati bor. Oktyabr oyida erta pishadigan muddatlar, noyabrda. Biz mana rahbar bo'lib Zafarjon bilan men ham rahbar bo'lganman viloyatda 15 sentyabrda g'alla ekish grafik qo'yamiz. Guvoh bo'lganman, o'zim hozir ichim achayapti, lekin shu kunlarga yetib kelganiga shukr qilyapman. O'zim ham boshida turib ko'ndalangi magnum solib takror ekinni buzganman. Bo'lgan hayotda bo'lgan narsa. Bu Xudoga shukr, mana shunaqangi tizim yaratilib berilyapti. Bu muammoning yechimiga olib kelyapti. Endi ikkinchi masala. Nima uchun hozir katta rahmat, juda katta qiyinchilik pandemiya sharoitida 161 ta g'allachilik tumanlarimizdan 107 tasi rejani bajardi. Juda katta og'ir sharoitda to'fon bo'ldi, shamol bo'ldi, g'alla yotib qoldi, lekin pandemiya sharoitida qo'l qovushtirib o'tirgan g'allakorlarimiz ta'zim qilishimiz kerak. 36 mingta fermerning 28 mingtasi bu rejani bajardi. Lekin ikkinchi narsa bor, boyagi g'alla ekish takror ekish muddati. Katta-katta yirik fermerlarimiz mening gapimga qo'shilar yoki munosabatini bildiradi. Eng tajribali g'allakorlarim tenderda urug'lik g'alla maqomiga ega bo'lgan. Lekin tovar g'allani birinchi bajaraman deb u bechora kombayn kutib turibdi. Erta pishar navlari bor, to'kilib ketadi. U urib olgancha bu yoqda takroriy ekin maydoni bo'shab, shudugor somonni tushirishga intilmoqda ketadi. Ikkinchi daraja ham xursand bo'lamiz, xafa bo'lamiz. 30 gektar g'alla maydoni bor fermer 10-15 gektardan rejani bajardi, tovar rejani. Lekin 15 gektar dalada qoldi. U andormon bo'lib turadi hali. Dalamga birov kirib ketmasin yoki shudgor qilayotganda baliga bir tutun chiqib olov olib ketmasin deb xavotirda bo'ladi. Endi ekish kontur yaxlitligi degan narsa bor. 10 gektarlik dalani biz bo'lib berdik shu xonadonma xonadon. 10 xil ekinni turini eksak ertaga g'allani ekish muddati yana cho'zilib ketadi. Shuning uchun vazirlik hammamiz kelishgan holda o'zi erta pishar navlar, erta pishar ekinlar takror ekinga ekiladi. Bu dukkakli ekinlar Zafarjon, bosh shu razmichinida ham turibdi o'zi. 80-40% ham suv kam talab qiladigan ekinlar. Lekin bitta narsa bor. Takroriy ekinni biz oilani chiqaryapmiz deyapmiz, takroriy ekinni kambag'alchilikdan. Bu bitta kriteriya emas.
Mana shu takror ekinlarni respublika joylashtirayotgan paytda men viloyat vakili sifatida Vazirlar Mahkamasi himoya qilganman. 1 million gektarni hammasini takror ekin ekamiz dedik. O'sha payt Suv xo'jalik vazirligi suv ta'minotining yaxshi kelgan yili. Lekin suv tanqis kelgan yillar bo'ladi. Biz respublika bo'yicha 40% maydonga takror ekin ekolmaymiz. Bu masalaning yechimini bir doimiy bir shablon deb qaramaslik kerak. Endi bevosita vazirliklarimiz shu yerda ishtirok etyapti. Bu hammamiz qarshi bir qo'ldan chiqadigan narsa. Bir-birimizga bahona qilmasdan. Hozir ko'mak, buning tagida nima yotibdi? Oziq-ovqat xavfsizligi yotibdi. Mayli eksport ham, mayli qilmasin shu tomorqadan chiqqan narsa. Oldin o'zini ta'minlasin. Birinchi yil o'zini ta'minlasin, ikkinchi yil qo'shnisini ta'minlasin, uchinchi yil mayli importga, eksportga sharoit yaratib beraylik. Bali, bu yerda ko'p masalalar bor o'g'it ta'minotida. Mana birinchi yil o'g'itni birjaga qo'yganimizda katta-katta sholikorlarimiz, puldor sholikorlarimiz, klasterlarimiz paxtaga tegishli bo'lgan me'yorga beradigan o'g'itimizni ham yulib ketdi. Bitta lotni ko'tardi, 10 vagon nimani yutib ketdi. Paxtaga paxta bichara nochor qoldi. Hozir ham xuddi shunday holat. Men o'zim rahbar sifatida guvoh bo'lganman. Paxtani, g'allani haqqiga beradigan me'yordagi 600 yoki 800 kilo o'g'itni xayolda ekadigan, takror ekin ekadigan fermerimiz yoki nimamiz olib qoldi ma'lum foizini. U o'zining vijdoniga havola. Endi Nodirjon aka bitta narsani to'g'ri aytdi. Men boya ikkilamchi ijaraga beradigan qaror loyihasida ham ishtirok etganimda, bu hammam yerni ijaraga berish degan masala kundan qo'yilganda, men birinchi g'alladan bo'shagan maydonlarni ikkilamchi ijaraga berib ko'raylik. Natija bersa, hamma ekinzorlar, o'rmonmi, yoylovmi, mayli keyin o'sha samara beradigan bo'lsa beraylik dedim. Nodirjonga to'g'ri aytdi. Hozir g'alladan bo'shagan maydonlarimiz g'alla pishmasdan o'zi egali bo'lgan holatlari ko'p. U qanaqa egali bo'lgan fermer? O'shanda qora mehnat qilishdan ba'zi yani hammasi emas. Uzr so'rayman, berib qo'ydi. Buni qiziqdi endi o'sha naqdi, nashadan ko'ra naqdiga qiziqib qoldi-da. Tekinga berib yubordi. Tekinga berib yubordi. Bergandan ko'ra yoki. Bergandan ko'ra doy natija bo'ldi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsam, buni albatta natijasi yillar o'tib natijasini beradi. Biz mana shu davrlarni eslab, shu press klubdan muhokama qilganligimizni va shu jarayonning boshlanishida ishtirok etganimizdan va natijasidan xursand bo'lib yuramiz degan umiddaman. Katta rahmat. Rahmat. Yana kimda so'z bor? Marhamat. Hurmatli ishtirokchilar, mening ismim Baxtiyorjon Yuldashev. Isroil va Gretsiyani Eurodrip kompaniyasini vakili hisoblanaman. Hozirgi ishtirokchilarimizda deyarli hammasi suv tanqisligi haqida gapirdi. Eng katta muammolarimizdan biri shu. 2030-yilgacha bo'ladigan strategiyada ham, qishloq xo'jaligi rivojlantirish strategiyasida ham hurmatli prezidentimiz bu yil yanvar oyidagi bo'lgan murojaatnomasida shu suv tejamkor texnologiyalarini tatbiq qilish bo'yicha katta taklifini bildirgan. Bizning kompaniyamiz hozir oddiy shu tomorqachilardan boshlab katta klasterlarga, katta fermerlarga o'z loyihalarini, yechimlarini taklif qiladi. Biz Eurodrip 40 yillik kompaniya. Dunyoda 3 ta kompaniya bo'lsa, eng kattalardan biri. Men qisqa gapiraman, bu yerda o'sha yomg'irlatib sug'orish tizimlari, tomchilatib sug'orish tizimlari hammaga eng kerakli o'sha 40%dan 50%gacha suvni tejash. Bu yerda eng birinchi masala va 40%dan 50%gacha hosilni yuqori darajaga ko'tarish. Shuning imkoniyatini beradigan texnologiya bu. Ya'ni bizning davlatimizga eng kerakli innovatsiyalardan biri. Shunga mening taklifim hozirga aytilgan o'sha vazirlik va boshqa idoralarni so'zlarini tasdiqi sifatida shu aholimizga kambag'al aholidan boshlab moliyaviy imkoniyati bor qatlamga bemalol o'zimizni taklifimizni va hamkorligimizni taklif qilamiz. Agar bu bo'yicha murojaat qiladigan bo'lsanglar, O'zlide partiyasi orqali bemalol bizga murojaat qila olasizlar, topsalar bo'ladi. Rahmat. Rahmat. Olimjon aka, sizda taklifingiz bormidi? Marhamat. Bu press klubni qarang, mag'zi nima bo'yapti? Ura-ura aro qarorlar chiqqandan keyin buni magizini mashta maydalab berildi. Suv muammosi chiqyapti. Suv muammosini yechish uchun kapilnik qilish kerak. Bu butun dunyoda suv muammosi bundan buyog'iga bo'ladi. Bo'lgan bo'ladi. Nimagaki kapilnigi damlab o'tish kerak. Men hozir bitta kambag'allikdan chiqarish bo'yicha mana bu yoq mana shu vazirliklar hammasi o'tirdi, bitta taklif qilardim.
Necha milliard hozir pul ajratiladi. Bitta gapni mana hozir mana shu tarixda qoladi mana shu gapimiz. Nimaga? Kambag'allik tuyani ustida ham qopdi deb biz hozir shu kambag'allikni chiqarish uchun shularga tosh deymasin. Shular yana kredit olyapti. Kimdir 15%, kimdir 7% beryapti. Bu ham pul. 2,5 million tikib 3,5 million olsa. Qanaqa bu mavsumiy ikkinchi ekimdan qolgan 3 oydan keyin yana bug'doy ekaman deb dalani bo'shat deydi. Bu postoyanniy, bu kambag'alchilikdan qutqarmaydi. Mani bitta taklifim mikroponika qilib, toshloq joydan shuncha mablag'i shuqa qilib teplitsa qilish kerak. Bu 12 oy ishlaydi degani bo'ladi. Limon ekiladi, pomidor ekiladi, bodring ekiladi. Yana ana mana Buxorolik anaqa tadbirkorligimiz mana xalidinligiga saqlanib eksport qilinadi. Tushunmasin. Mana bu shu uchun Baxtiyor aka siz bu press klubni eng tarixda qoladigan yangilik qilib kiritdingiz. Nimaga? Uzlikni doim oldida bo'lish kerak. Partiya bu hozir juda katta mavzular ochilyapti. Biz dehqonchilikni bilmagan kambag'alchini chiqarib deb yer beryapmiz. Prezidentimizga rahmat. Oziq-ovqat xavfsizligi shu joyga kartoshka ekib, piyoz ekib, sovuz ekib bola chaqasini boqsin deyapti. Lekin mag'zida mana shu ustozlar mana ko'p vazirlik mana sizni ham gapingiz juda yoqdi menga. Lekin bitta qarang, ximiya o'g'itib berilish yana. İkincisi su muammosi bo'ldi. Uchinchisi bu bilan kambag'allik uchun yecha olmaymiz. Bu insonlar mayli hozir borib ozgina ekadi. Bug'doy yetilmaydi, anaqa jo'xori yetilmaydi deyapti. 120 kun. Hozir nima qoldi? Hozir iyul. İyul ham demaylik, avgust, sentyabr, oktyabr. 3 oyda qaysi narsa yetiladi, sovuq tushadi, bug'doy ekilish kerak keyingi yilga. Mening taklifim butun vazirlikka do'st sifatida. Bu narsa bo'lmaydi. Shuncha mablag'i undan ko'ra 12 oy ishlaydigan, kambag'alchiligidan chiqaradigan toshloq joyga mikroponika qilaylik, teplitsa qilaylik. Teplitsadan boyayotgan odamlarni men bilaman. Lekin 2 sotikdan, 2 sotikdan emas, 50 sotik, kechirasiz, 10 gektar, 20 gektardan teplitsa qilish kerak. Mana Buxoroda shamol bo'ldi, hamma uylar tom uchib ketdi. O'sha yerda bitta aqlli tadbirkorga men tan berdim. U ham uzilidi partiyasidan ekan. Nima qildi deng? Shamol kelishini oldindan olib, kompyuterlashgan. Bochkaga suv qilib, o'zi o'g'itim bilan suv berilyapti tomchilab. Suv ekonom bo'yapti. Necha mingta 200 tacha odam ishlayapti. Hammani tomi uchib ketgan. Uni hech narsa teplitsasi ham sinmagan, vayron ham bo'lmagan. Ana o'sha uchun biz maqsadni shunday qo'yishimiz kerakki, mablag' ajratilyapti. Prezidentimizga ming rahmat. Yer ajratilyapti. Ming rahmat. Bu bo'lmagan hech qachon bu narsa. Lekin bitta narsa taklif qilardimki, toshloq joylarimiz o'zlashtirilmagan joylarimiz yotibdi. O'sha joyni tekislab mikroponika qilsak, 12 oy ish bilan ta'minlanadi. O'sha yerda postoyanni ishlaydi. O'sha yerda katta-katta tadbirkorlik mana ularga berilib majburiyat beriladi. Sen har bir tuman bo'yicha 500 ta, 600 ta, 700 ta, 1000 tagacha ishchi olasan. Mana senga ham tayoqdan imtiyoz. Ana shunda menimcha eksport salohiyati ham oshadi. Yetishtirilgan limonlar, pomidor, bodringlar qayerga ketadi? Hammasi Rossiyaga ketadi. Yevropaga ketadi. Biz ana pomidorlarimiz mana juda anaqa sifatli, shirin. Shu uchun men bitta taklif. Keyin yana bitta taklif. Oldin shu pomidorlar yetishtirilib, tomatni pastalar qilib butun Rossiya Yevropaga taqirlardi. Mana shu tashkil etdi. Shuni yana tiklashimiz kerak. Shu zavod yo'q qilib ketdi. Pomidorni topshirishga o'chirib bo'lardi, oqib ketardi. Shuni eslaysizlarmi? Ana shunga qaytishimiz kerak. Shunga agar qaytsak, birinchidan pomidor tez yetiladi. Tomatni pasta qilib butun 12 oy sotishimiz mumkin, ish joy ochishimiz. Shuning uchun men bu ochilgan press klubingiz xudo xolasi tarixda qoladi. Rahmat. Bu hozir kambag'alchilikdan chiqaryotgan odamlar boryapti, 2,5 million, 3 millionni beryapti, yer olyapti, nima qilishini bilmaydi. Ertaga 3 million ham uydan foyda ola olmaydi. Yana nima gap chiqadi? Kambag'allik tuyani ustida ham araqa qopdi. Endi kreditimi beramanmi? Nimani beraman deydi. Baribir uydan 2 oy, 3 oy yer berilgandan keyin 12 oy nima qilamiz? Qanaqa boqamiz? Shuning uchun sizni bu press klubingiz hamma sirlarni ochib tashladi, oshkora, anu farsh yo'q. Mana vazirlik hammasi to'g'ri gapni gapiryapti. Bitta narsani hammaga chaqiraman, birlashaylik.
Milliy bank ham, Xalq banki ham, Kommersiy banklar ham shu paytda o'zimizni ko'rsataylik. Prezidentimiz aytganda ani qoppayib yotgan pullar yotmasin, ishlataylik shu narsani. Uning uchun ani toshdan pul qiladigan, yo'q narsadan katta tadbirkorlik ochadigan tadbirkorlarga shu narsani berib turib, bitta majburiyat berish kerak. Sani Qibray tumani, mana o'zim Qibray tumani deputatiman, nechta ishsizlarni ham bilaman. Nechta hozir ishlayman deyotganlarni bilaman. Lekin ularga yer yo'q, joy yo'q, kredit yo'q. Boyga masala. Shu uchun bitta taklif berardim. Mashinaga vazirlik hozir juda katta mablag'lar ajratilyapti. Hali yechimi yo'q bu narsani. Shu uchun shuni kuchi agar do'st sifatida shu yaxshi tarafga napravit qilsak yaxshi bo'lar. Rahmat. Rahmat Olimjon aka, katta rahmat. 3 soatdan oshiq vaqt hammamiz mana shu o'tirib bitta masalani, muammoni muhokama qildik. Albatta, bu dolzarb masalaligi mana ko'rindi. Shuning uchun hammanglarning e'tiboringlar uchun juda ham katta rahmat. Men faqat vazirlik idoralaridan bugungi ishtirok etayotgan bizning mehmonlarimizdan iltimos qiladigan asosiy masala shuki, bugungi press-klub davomida ko'tarilgan muammoli masalalarni, qaysiki javobi topilgan, qaysiki ochiq qolgan masalalarni shuni zudlik bilan yechishga birlashishimiz kerak va harakat qilishimiz kerakligini men o'zim iltimos qilib qolaman. Hamma tashrif buyurganlarga, bizani onlayn bizamdan birga ishtirok etayotganlarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Hammanglarning e'tiboringlar uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.